Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Aziz muhterem qarindoshlar. Bugün ikranımızda hürmetli mehmonlarımızdan 4 hemşehrimizni ikranımızga teklif kıldık. Ezelden Uygur ayallarının kahramanlığı, cesaretini biz dastanlarımızda, romanlarımızda görüp durumuz. Ama yakın zamanda Uygur ayallarımızdaki cesareti biraz ma'lum kişiler tarafından, ma'lum kişiler tarafından, ma'lum nesler tarafından bastırılıp geldi. Ama bugünkü günde yakın zamanda Uygur ayallarımız, edilerimiz, çoğunlarımız yani sahneye çıkıp özünki mecburiyetini, özünki hizmetini devam kılıvatıdı. Mana bu hizmetten halkımızı biraz vakıflandırış için bizimki ayallarımızın hizmetini, ayallar teşkilatının hizmetini halkımızga bildiriş için biz bugün bu ikranı açtık. İkranda görünüvatkan bu tüt hürmetlik hedimiz bolupmu bizimki yaşlı çoğun boğan Asiyem Turdiva hedimiz bugün kecha saat 1'de bizimki bu programımızga hazır birden açtı Orta Asiya vakti. Katnışıp atıdı. Onundan başka Rabia Hanım Türkiye'de hazır naq meydan bir toyunun üstüde yeni bu siyasi hizmetini davamlaştırış için toy kılıvatkan bir orunun içinde bu ikranga katnışıp atıdı. Onundan başka Fransa'nın Aybüve Erkin hanımefendi bizimki bu programımızda var. Onundan başka Fransa'daki Belgiya'dan Uygur Ayallar Birliği'nin reisi Risalet Hanım bizimki bu programımızga jiraqdan qatnashib o'tadi. Bugün biz bu 4 kahraman ayaldan, edimizden bunun keyinki hizmetler to'g'risida, bunun keyinki ayallar hizmeti ve ayallar teşkilatı to'g'risida ciddi bir söhbet ilib boramiz. Men yalnız bo'lganligim uchun davomli texnikalik masalalar qarab turishim lozim. Telefonimga qarashim lozim ancha-muncha. Ba'zi qarindoshlar ikran qarmaydigan siz degandek masalalarni ancha-muncha deb turdi. Men texnikani billa ilib manganligim uchun ba'zida qo'limdagi telefonga va qarindoshlarning inkosga qarayman, uni sizlar to'g'ri tushunsangiz bo'ladi. Aziz do'stlar, men hemen so'zni bizningki Qozog'iston Dünya Uygur Ayallar Birliği Orta Asya vekili bo'lgan Asiyem Turdiva hedimizge sözünü berimen, özünü bir kısqıç tanıştırgandan keyin qolgan 3 hedimizni, qarindishimizni, hemşehrimizni tanib o'tamiz. Tanib o'tgandan keyin hemen bir suhbatga kirib ketamiz aziz do'stlarim. Şuna assalomu alaykum Asiyem Turdiva. Hada ikranimizga xush keldingiz. O'zingizni qisqacha ko'rurmanlarga bir tanishtirib o'tgan bo'lsangiz deyman. Merhamet. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum. Aleykümselam. Ben 1949 yıl doğuldum. Vatanda 5 sınıfta okup bitirgenden keyin bir yoqqa chiqib yana başladım. 6 sınıftan başladım. 11 sınıfta okudum. Biroq undan keyin o'qishni davomlashtirmadim. Undan keyin men keyingi vaqtlarda ishlab bo'lib bo'lsin oxirgi vaqtlarda Uyg'ur xalqining 86 yil tortib mening Uyg'ur tarixiy qiziqishim, hayotimizning qanday taqdirning bo'lganligini qiziqib o'tganligi uchun men shundan tortib boshladim. Ondan keyingi vaqtlarimizda men nurg'un qitim qurultaylarga aktiv qatnashdim. Mening ichim aktiv qatnashib, endi 2013 yil kelgan chog'da bizning Dünya Uygur Ayallarının qurilishiga men birga bo'ldim. Birga bo'lganda yerdan meni nima uchundir bu O'rta Osiyodan bo'lgan 11 kishidir. 11 kishining ichidan bir chetdan kelgan hammasi meni qo'llab-quvvatlab, meshaga siz vakillardan bir o'rinbosar bo'lsangiz dedi. Men shundan keyin ishlarimni davomlashtiryapman. Shu kungacha yaxshi ishlarim maydonda ketib bordi. Hozirgi o'zlari Qozog'istonning Olmaota shahrida, shunaqmi? Olmaota shahrida turaman. Rahmat. Olmaotadagi xizmatlar to'g'risida men birozdan keyin yana sizdan so'rayman. Hozir so'zni men Uyg'ur Ayallar Birligining raisi Risalat Qahramon xonimga so'zni beraman. O'zini bir qisqacha tanishtirib berishini taklif qilaman. Marhamat. Assalomu alaykum aziz qarindoshlar. Va alaykum assalom. Mening ismim Risalat Qahramon. O'zim Qozog'istonda tug'ilib o'sgan. Orta maktabni bitirib, Qozoq davlat universitetining kimyo fakultetini bitirgan.
kelib Meşerden 98 muşu Yevropa kelgen beri muşu bizning Uyg'ur davasida ishlab kelyapman. 2001-yili bizning muşu Belgiyada bo'lgan qurultayda ayollar komitetining raisi bo'lib saylanib, tam muşu 2001dan mustaqilgacha muşu Dünya Uyghur Qurultayının ham vakili bo'lib keldim. 2013-yildan tartib Dünya Uyghur Ayollar Birligi qurilgandan beri Dünya Uyghur Ayollar Birligining raisi bo'lib ishlayapman hozir. Bu Dünya Ayollar Birligi qurultayga bog'liq tashkilotmi yoki o'zinglar mustaqil qurgan bir tashkilot? Dünya Uyghur Ayollar Birligi endi shu Dünya Uyghur Qurultayı uyushtirgan har yili ayollar seminari bo'ladi. Demokratik tarbiyalash. Shuning 6-navbatdagi seminarda shu vaqtda biz birinchi qitimliq Dünya Uyghur Ayollar Qurultayini ochib, shu yerda shu radioning tashabbusi bilan ham yetakchilik bilan Dünya Uyghur Ayollar Birligini qurib chiqdik. Biz bir mustaqillik xalqaro tashkilot. Mustaqil xalqaroliq bir tashkilot. Rahmat. Men buningdan xabarim bo'lsin-mi, men ko'rurmanlarningki xabar bo'lsin deb yana biroz tafsili so'radim. Buningdan keyin yana sizdan so'rayman bu tashkilotning xizmatlari to'g'risida. Endi so'zni Turkiyadan qatnashayotgan Rabia Ilik Türk xonimga bersam. Assalomu alaykum, ikramimiz xush keldingiz. O'zingizni bir qisqacha tanishtirib o'tgan bo'lsangiz marhamat. Esselamu aleyküm. Ve aleyküm asselam. Türkiye'den, Kayseri'den hem eğlence kök sığınıp salam. Ben Rabia İlktürk. 1960 senesinde memleketten çıkan, Türkiye'ye çıkan ilk kafilenin ballarının birisi ben. 66 doğumluk. Ali mektebini bitirdim. 3 balam var. 2007 senesinden beri şu Doğu Türkistan Kültür Dayanışma Derneği'nde Ayallar Kolu Başkanlığı kılıp kilivatımen. Şunu bilen, faaliyette bilen Dünya Uygur Ayallar Birliği'nin o Türkiye temsilcilikini kılıvatımen olan da hikaye geçecek. Yani Salet Hanım'la bile. Şarkı Türkistan Medeniyet ve Hemkarlık Teşkilatı mı? Sizde vatkan teşkilat. Doğu Türkistan. Evet. Doğu Türkistan Kültür ve Dayanışma Derneği. Ne haşu? Yani Seyittom Türk Efendi'ninki teşkilatı da. Evet, başkanımızınki bile ekibiyle. Birlik hizmet kılısınız. Allah razı olsun. Rahmet. Yani sizler ikiranga davamlıq çıkıp durmagandan keyin bazı bilmey kalımız sizlerning hizmetinlarni bugün çıkıp yani xalqimiz bizning ayollarimizningki to'xtamay xizmat qilayotganligini bilsin. Buningdan keyin ayollarning maydonga chiqadiganligi yani çünkü bir milletning ko'rishida ayollar bek muhim rol o'ynaydi. Ammo biz buningda haqiqatan mag'lub bo'ldik. Yani ayollarimizni desteklemeslik tüpeyli, ayollar teşkilatını desteklemeslik tüpeyli, ayollarımızga sus qarğanlıq tüpeyli ayollarningki milliy mücadelemizdeki rolini yaxshi jariy qildirishga biz erlar yaxshi o'rnak bo'lolmadik. Uning uchun har vaqt ayollarni ikiranga chiqishga qiziqtiryapman va ikiranga ekilishga noiti tirishchilik ko'rsatyapman. Çünkü ayollarning roli intayin kuchlik. İnşallah buningdan keyin cho'ng umidimiz bor ayollarning xizmatida. So'zni men Fransiyadan qaytilgan Aybuvi Erkin xonimga so'zni bersam, o'zini qisqacha tanıştırıp o'tgan bo'lsa deyman. Merhamet. Assalamu alaykum hürmetli qarindoshlar. Hammangizga Allohning go'zal salomlari bo'lsin. Men Aybuvi Erkin, men Qozog'istonda tug'ilib o'sgan. Ali bilim o'qishini bitirgandan keyin 2012-yilda mashaqat qildim. 2013-yildan boshlab Fransiya Uyg'ur jamiyatining muavin raisi bo'lib ishlayapman. Fransiya Uyg'ur jamiyatining muavin raisi. Ayollar teşkilatının a'zosimisiz? Uni deb qo'ying. Dünya Ayollar Birligi qurilgan vaqtida men ishada uning a'zoman. Yani ishkiyat xizmatingiz bor yani. To'g'ri. Rahmat. Allah sizlardan razı olsun. İkiranga qarindoshlarimiz yezyapti, salom beryapti. Aziz do'stlar, bizning bu to'rt adimizni, hemşehrimizni, ayollarimizni ikiranga ekenmek asan emas.
Şuna hem bahrilisanglar, texim köp qarindoshlarninki ko'rishiga muyassar. Yani bolimiz, yani bizning xizmatimizni bu yerga chiqib o'zimizni ko'rsatish emas, balki buningdan keyingi xizmatlarni qanday qilish masalasi ustida paranglashimiz. Fikranga men ko'rishimizda Uyg'ur ayollar tashkilotining roli deb yozdim. Fikranimizda shu xat ko'rinib turdi. Chunki ayollar tashkiloti qurilgan bo'lsa-mu, bugungacha kuchli shaklda destekka erisholmadi. Boshqa tashkilotlar tarafidan yaxshi shaklda qo'llashga erisholmadi yoki qo'llanmadi deb o'ylayman mencha. Ammo buningdan keyin unda bo'lmaslik kerak, bo'lmaydi inshaalloh. Uning uchun sizlar bugun o'zingizlarning ko'ngil so'zini va xizmatini va qilmoqchi bo'lgan ishinglarni birdan so'rayman. Avval men Risolat xonimdan, ya'ni Dunyo Uyg'ur ayollar birligi degan bu tashkilotni qarindoshlarimizga qisqacha tanishtirib o'tishini umid qilaman. Marhamat. Bizning Dunyo Uyg'ur ayollar birligi tashkiloti, masalan, abay deb o'tdim, shu 6-navbatlik seminar Parijda, Fransiyaning poytaxti. Shu yerda bo'lib o'tgan seminar, shu vaqtda 100 dan oshiq ayollar kelib, birinchi navbatlik Dunyo Uyg'ur ayollar qurultiyi o'tib, shu yerda qurildi. 2013-yili 4-oyning 22-si bizning bu Dunyo Uyg'ur ayollar birligi vujudga keldi. Undan keyin yana xizmatlardan biroz tanishtirib o'tim. Ya'ni qanday xizmatlar qilindi? Birinchidan mening demak o'g'lim bizning Dunyo Uyg'ur ayollar birligining bizning maqsadimiz butun shu muhojiratdagi Uyg'ur ayollarini birlikka akilish. Birlikka akilish, kimligimizni saqlab qolish, ana bola huquqini qo'g'dash, madaniyat, tilimizni saqlab qolish. Undan keyin shu vatan ichidagi onlarimizning ovozi bo'lish. Shularning yig'isini yig'lash bo'lib qurilgandiki, endi biz bu qurilgandan keyin bir to'xtamay shu endi qo'lim kelguncha mushkamga xizmat qilib kelyapmiz. Endi bizning birinchi vazifamiz bo'lgan u shu Dunyo Uyg'ur ayollar birligi bir xalqaro tashkilot uchun uni biz rasmiyatdan o'tkazishimiz kerak bo'ldi. Rasmiyatdan o'tkazishimiz shunchalik qiyinga to'xtadi. Bir yil aqsida yugurib, shu hammasi shu O'rta Osiyodan mana shu Robiya Turklar, shu Osiyo madamlarning hammasining yordamlari bilan shu rasmiyatdan 2014-yili 5-oyda qo'limizga keltirdi. Rasmiyatdan o'tib to'liq qonunli bir xalqaro tashkilot bo'lib, bu tarixda birinchi qitim muhojiratga butun shu Uyg'ur ayollarning birinchi qitimlik tashkiloti bo'lib hisoblanadi. Ya'ni siz bu qiyinchilik duch keldik deysiz. Qiyinchilik shu yerdagi qonunlashtirish rasmiyatlarda yuz berdimi yoki Uyg'ur tashkilotlar, Uyg'urlarningki, ya'ni bizdan chiqqanlarningki besimiga duch keldinglarmi? Endi bizning birinchi bo'lib shu dastlab qurilib, bir haftadan keyin bizning shu rahbarlarimizning soni ozayishga boshladi. Saylanganlar keyin istifa berib chiqishga boshladi. Biz ularni endi qo'limizga olgandiki, oyog'i chiqiramiz deb, undan keyin rost qonun masalasi bizga yordam beradigan rostini aytsam hech qanday bir tashkilot yo bir inson yordam bermadi bizga. Robiyanimiz qo'llab quvvatladi, mushkamga qo'llab quvvatlayotdi. Biroq shu nemga kelganda qonun jihatdan yo'l yo'riq ko'rsatish biz degan bir tug'ilgan vaqtda eng tug'ilgan bir tashkilot edik. Bizga hech kim bir qo'lni so'zmadi. Shundan keyin biz rasmiyatdan o'tish uchun bir xalqaro test bo'ldik. Bizning butun rahbarlarimiz biri Avstraliyada, biri Amerikada, biri Qozog'iston, Turkiya uchun ularning har birisini tekshirib chiqitgan bular. Shuning bilan shu qiyinchiliklar uchirdi, biroq Alloh bin qattiq shukri biz bu tashkilotimizni rasmiyatli qilib qo'limizga keltirdik. Rahmat. Birozdan keyin yana bu masalaning oxirini so'rayman. Osiyam Turdiyeva hadamga so'zni bersam, yana Dunyo Uyg'ur ayollar birligininki Qozog'istondagi vakili, Qozog'istonga mas'ul adimiz. Bu to'g'risida, ya'ni O'rta Osiyo aslida biz uchun bek muhim. O'rta Osiyodagi ayollarning xizmati bek muhim. O'rta Osiyoda mening bilishimcha million Uyg'ur bor deb bilma, balkim to'g'ri yoki xato.
Ama qanchalik bo'lsin, O'rta Osiyoda qarindoshlarimizningki bizning bu davoyimizga ega chiqishi, qo'ldan kelish xizmat qilishi bek muhim deb bilaman. Shu u yerdagi xizmatlarni taraqqiy qildirish, u yerdagi xizmatlarning ahvolini bilish emaylar uchun muhim. Şuna Asiya madamning o'zining og'zidan anglasak, O'rta Osiyodagi xizmatlar qanday bo'lyapti, ayollar xizmati? O'rta Osiyodagi xizmatlarimiz bizning bu yerda madaniyat markazi Cumhuriyatda bo'linib kelgandik, ayollar shirkatda xizmat qilgandik. Men madaniyat markazida ishildim. Bu madaniyat markazida men 5 yil boshlaganda faqat shu o'zimizning urf-odatlari, dinimiz, ondan keyin o'zimizningki ayollarni tarbiyalash, angizgan bo'lib bo'lsa yosh oilalar qurilgan oilalarningki buzilib ketmasligi, bolalar yetim bo'lmasligi uchun nurg'un ishlarni qilib o'tkazdim men. Birdan-bir ishlarimiz shu bo'ldi. Shu ishlar bilan boshlab oyoq kelgan chog'da bu biz qurultoyga berishga boshlagandan keyin men Qozog'istonda o'zim turayotgandan keyin men sal cheklanib qoldim. Nima deganda biz hammalar xoshkara bizning dushimiz bilan qo'shna. Tashlanib qolgandan keyin men bu birdan bu xalqim uchun ishlashni davomlashtiraman va burunda men shuni yaxshi ko'rardim. O'zimni bek yaxshi ko'raman. Shundan keyin men bu ishga kirishdim. Birdanla men hozir albatta uni qilmay, buni qilmay, biroq shu dunyo uyg'ur ayollarining ishini chaqirib qo'yaman. 13-yili biz saylanib kelgandan keyin ashadin shu vazifani olib keldim keyin siz o'zingiz berib, ashadin o'zingizga Qirg'izistondan bir o'rinbosar saylasangiz hada sizga ig'ir bo'ldi dedi. Biroq Tashkentdan, O'zbekistondan, Tojikistondan degan ular bizga yaqin kelmadi. Men ularni qo'limga tushiramadim. Endi Qirg'iziston bir ishqadan beri yurib, maslahat qilib yurib, ortiqajim yordam qildi albatta. Undan keyin men yerdan Chashma degan qizni sayladim. Albatta qiz undan ichildi. Bu günimizga mutlaq vaqtda xalqni xayolanishtirmoqlaydi. Bizning tushunishi noiti ham. Undan keyin men burun shuni dedim, har qachon endi bizda mo'yinlar bo'lgan o'zingiz bilasiz, nurg'un xalqda. Biz mo'yinlarda 300-400 dermiz qilamiz. Shuning ichiga chiqib, o'sha har qachon ozroq bo'lsa Uyg'urlarning ahvolini tushundirdim. Ozroq bo'lsa bizning ayollarimizning qildigan ishlarini tushundirdim. Ba'zilari shuni tushundi, ba'zilari tushunmadi. Nima shu bo'lsin, oxirgi vaqtlarda xil tushunib, meni de qiziqib so'raydigan bo'ldi. Men uni qarab deyman. Undan keyin 15-yili, 14-yili shu bir yil meni shuni o'tdi, tushuntirish, amaliyaga tashkil qilish. Biroq yenimga xalq yig'ilishga ancha yosh ko'midi. Bu yerda undaq ishlarni qilishlar qiyin bizga uchun. Shuning uchun men ularni qimdan deb qolib bo'lmadim. Ishkim bilan nima qildim? O'zimning mayli qanday bo'lsa bir ishimda xonimlar bo'ldi. Sharbatom, Gulberam, Asiyam, Nurgulajim, Fazlamajim degan qizlarimiz yanimda bo'ldi, yaqinda hamroh bo'ldi. Aysadam degandek shu qurda bo'lgan qizlarim yanimda hamroh bo'ldi. Har qachon birga bo'lib, ular qo'llab-quvvatladi. Undan keyin ular o'zining ishlari bilan bo'lib qoldi. Har kim o'zining ishi bilan bo'lgan lekin endi bir ishimiz qoldi. Yenimizda adam yig'ish bizga sal test bo'ldi. Test bo'lsa-ma, endi mening gapim hammaga xushyoqadigan bo'ldi, tinchaydigan bo'ldi. Men undan xafa bo'lmayman. Mayli ish qilishida bir tinchligini yaxshi, ko'zning ichishini yaxshi. Lekin bizningki siz apaydab o'tib ketdingiz, xuroflarimiz qilib bizning yer ketmadi. Qandaqlik qilsa biz sal tuvan o'zimiz sanaymiz. Har qachon men deyman, unda bizni Alloh taolo hammamizni o'xshash yaratdi. Biz erlarni hurmatlashimiz kerak. Islom dinida ashunda. Biroq bizni ojizlarni xo'rlashga bo'lmaydi deb ularga tushundirsam, ular ancha tushundirshamidi. Bizning aslida o'zimizmi bu bizning boshqa bo'lib qolganimiz ayollarga qarab gunohkor, o'zimizni ko'rsatmaganimizga. Ikkinchisi, bundan bizning nurg'un nimalarimiz foydalanadi. Hammasi tushunib ketolmaydi ayollarning jazini. Ayollar buncha bo'lsa, mening bilishimda ayollar uyda qandaq bir to'y qilib kelganda bir ayol kishi shu uyga kirgan zaman siz shu mamlakatning bir vakil bo'lsiz. Keyin shuning bir direktori bo'lsiz. Nima deganda u oilasiga qaraydi. Bolalar tug'ildi. Bolalar tug'ilganda hech qachon u bolani axir tarbiyalamaydi. Mayda onlar tarbiyalaydi uni. Siz birinchi kunda bolani qanday tarbiyaladingiz,
bana şunçili şununla intildikken. Mesela benim 3 farzandım var. 3 farzandım 3'lisi şundak vatanperver. Bana muşukken gece bana yıkımdan yatak yapatan benim 3 farzandım. Endi onun ballarımı 24 açtı. Şu neverlerim hazır dadlarının orunu aldı. Kaçalı olsa bana yardım kılıyordu. Kaçalı olsa benim olan bir işlerim bu kası hal kıpırdı. Yani vatan üçün her bir tarihte hayatı bir gap olsa bula 600 lira çıkıyordu. Ben şunu karab deymen ki biz anıla nurgun işlerinin tevrekkini bolu diken. Anıla kolumuzda her kundak işler kele diken. Yani biz anıla birleşsek, hemimiz birlik kelsek bu işlerini yenip diken. Bunun için biz elbette birbirimizle yıkılmasak, birbirimizden düşensek, birbirimizni hurmatlesek, şu çağda bizim işimiz alınmalı deb o'ylayman. Elbette eğer ishlatishgan gapni qistirib qo'yay, men meyada o'tib ketdi. Bizning 13 yilgacha har yili ayollarning uyg'unish kursi bo'ladi. Biz Qozog'istondami nurg'un ayollar boradi qishloqlarda. Borganda biz Qozog'istonda boshqa tarbiya ko'rgan bilan iyaga berib qandaqdir bir o'zimizning haqiqiy ayol biz bir ishni qilaoladigan madad bizga beriladi. Nima deganda Rabia Qodir shikayat gapini qilgan chog'da biz shuncha ko'p o'zimizga bir oladi. 13-yilda bu saylan o'tib bo'lgandan keyin biz bu Dünya Uyg'ur ayollarining birligi qurilib bo'lgandan keyin 14-yil qaridik. Bizning uyg'unish kursi ichilmadi. 14-yil ichilmagandan keyin 15-yil tinchab turdim. Endi buldu modak bo'lib qoldi. Biz jiqara rasxod qilayotgan bo'lishimiz mumkin. Endi bizning bilishimizcha, mening bilishimcha, shuning ichilmay qoldi deb o'ylab 15-yil tinshidim. 15-yil tinshsam 15-yilim jim bo'ldi. Shundan Rabia xonim menga telefon qildi. Hozir ko'mamsa, hozir ahvol ig'ir. Qarasa Turkiyaga shu bizniki hali Aziyadan chiqqan bolalarni yo'qlab kelsang, meni yaqinlashga boramayman dedi. Bu dedim, o'zim nevramni oldim, 5 yoshli ayolni oldim, berib aşan ahvol keldim. Ahvol o'tib kelganda meni ichim shuncha sirildiki, men hatlab yetib ketdim. Nima deganda, shu yerda bizning iliqindek quroqligimiz, o'zimizning tushunmasligimiz, o'zimizni qayerga ular opirib bizni Xitoylar ishtirayotganini tushunmay chiqib ketgan ayollar bo'lgan. Shundan keyin o'zim hayron qoldimda, bizningki endi kampiyamiz, nurg'un yerda kampiyamiz, bizning tashviqotlar ozgan, ayollarning tashviqoti ozgan dedim. Yerda xayriyat shunda ondan bo'lib o'tdi yerda. Qaytib kelgandan keyin men har qachon buni har birisini oldiga qo'yib so'zlab beraman. Her bir bizim hozirgi zamonda butun dunyo xalqi, butun dunyo ayollar erkin harakat chirqatadi. Nima bilaylik, boladan tutaylik deb maqanda biz tehi uyimiz yo'q, ona vatimizni tatqirib o'tiribmizda, onamiz bizni azomatdan, o'zimizdan ona bo'lsa, biz qayerda yashaylik, bizdan bolalar. Shuning tushunishimiz kerakda onlar. Shunchalik ahvolda Yani u yerda bir savolni so'rasam o'zlaridan, u yerda siyosiy faoliyat, ya'ni qishimizga odam yig'anmidiq deb o'tlar. Bu sizlardek ayollar rahbarlik qatlamida, ya'ni xizmat qilishni bilgan adlarimizning qishiga kishilarning kelmasligi, ularning tegidan vatanparvarlik iddiasining tuvanligimi yoki siyosiy bosqi, ya'ni siyosiy besim tufayli kelinmemsizlar bir yerga. Asosiy masala nimamdi? Asosiy masala bu yerdan mundaq bo'ladi dedi. Masalan, men Rabia Qodir bilan bizning Rabia Qodirga qaraymiz, baribir bizning ishimiz shuni bilan biz Rabia Qodirni qo'llab-quvvatlaymiz. Umrimizning oxirigacha birga ishlaymiz deb o'ylaymiz. Ularning bu o'yi hammamizning tuqqanlari vatanda. Ular mening yaqin bo'lsa, mening suratlarim vatanga ketib qolishadi, bir tuqqan ketib qoldi. O ketib qolgandan keyin mening yonimda tursa, ular tuqqanlar o'g'ib bo'lgandan keyin ular deydi ekanda, sen o'shan yaqin bo'lding deb tuqqanni qilmaydi ekan, buni yo'lini solib qo'ydi ekan. Shuning uchun bular tuqqan yo'qlamaymiz deb menimdan kechishga boshladi. Mening yonimda ketishga boshladi. Ba'zanlar to'ylab kirsam, to'ydan kirgan zaman u ayollar o'ta o ayol mayaq kelsin deb ashta degan kunlarim bo'ldi. Men unga xafa bo'ldim. Nima degan chaqda biz shuni boldir qo'limizga olamidik. Tushunishimiz noyat kam uchun. Demak, sizdagi asosli masala shu nima ekan? Ya'ni hukumatning besim emas,
vatanperverlik iddiasının tövelliki meselesi iken onun için sizlerdeki hemşehrilerimizge, edilerimizge teximi milletke anlatış vazifesi teximi köp küşüdü dep oylayman. Sizge men birazdan keyin söz bermey yana Asiyada. Rabia Hanım yana bir söz bersem, onundan keyin Aybü Hanım'a bersem dep oyladım hazır. Rabia Hanım Türkiye aslında bizdeki ümmetninki merkezi bo'layotir hazır, ko'ryapsiz. Şu munosabat men bugun qizil gilas taqab chiqdim. Tunigun Turkiyada yana shu musulmonlarninki partiyasi bo'lgan AK Parti hurmatli Recep Tayyip Erdoğan qarindishimiz g'alaba qildi. Bu mu inşallah xayrlik bo'lsin deyman. Bundan keyin kishilar har xil mulohizlarni da'vatidi. AK Parti Xitoy bilan yiqilishib ketdi, u oldu bu oldu deb. Asli mesele bizde dep oylayman. Biz siyasetni obdan oynaya oladigan bo'lsak, dunyodagi bütün partilerden obdan foydalana olamiz. Ularni bizningki da'voyimizga asqitishga majburlay olamiz. Agar biz obdan o'ynayolmasak, albatta biz shu haqni tillab o'tib ketamiz. So'zni sizga beray. Turkiyadagi ayollar xizmati sizningcha qanday bo'lyapti? Yeniden Esselamu Aleyküm. Aleykümselam. Evde ben Avrupa ülkelerinde, yabancı ülkelerde muhacirette yaşayan Uygur ayallarımızın, sınırlarımızın ya da hemşerilerimizin biz Türkiye'de yaşayan bizler olarak biz şanslı, bu daimin şanslı kulları da görümen özenli. Çünkü biz soydaşımızı, biz Türk ana vatanının, ata vatanının kervan ana vatanda müşahede topluluk, müşahede çoğun olduk. Şuna bizdeki bu davamızda 30 yıllık bir dernek bizdeki geçmişimiz var. Benim dadam bu dernekte işte şu vatan de aşağıda vatanlı hicret ruhan aşı vatanlı köyenmeyi etken dadammış. Onun bilen çok çıkanlığının hemisi hicret özlemi bilen aşı vatan özlemi bilen tükep gitti. Şunu bizdeki geçmişimiz büyük ama ben özellikle bildiğim gibi bilelim aşı bu davaba şunu bilen bu Türkiye bizki her daim kuşak açtı. Bazı siyasi olsun, siyasi partileri olsun. Her daim bizki siyaset bulan, bizki herkes unutma demedi. Ama tüm gün bizdeki hazi iktidarda boğan 16 yılın diyarı Recep Tayyip Erdoğan Başbakanımız, Cumhurbaşkanımız emdi başkan boydu emdi. Bizim gözümüzde inşallah yani başkan oldu da pek dua kıldık. Bu kadar mazlumların, mağdurların duasını aldı. Başta bizim ümmetin duasını aldı. 16 yılın yaşı bizge kollap, bizge her daim yardım talep öttü. Türkiye'de başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere bütün hemisi, Türk kardeşlerimiz, soydaşlarımız hiç kaçan bizni boş koymadı. Hazırlıkçı 2014 senesinde memleketin son 5-6 yılını çok zulüm bu dayanamadan çıkan hemşerilerimiz o kadar çok oldu ki ben ayallarını da öteyim hem de ayalla, balla, jitin balla, tul ayalla o kadar çok çıktı ki ben bu davada yolmazda tıkıcık tirişip tıkıcık ben özel yani maşı yolda karar verdim. Ulunu köygentin, ulunu kittin azabını, ızdırabını, çekken zulümlerini, turmudu yatan ayallarınki erlerini, o maşuculuğun ballarının dadısını, ulununki davasının hikayesini her birini ayrım ayrım anlat. Bek bu davada bek ciddi ayal demeyin. Çünkü ayallı bek zulüm köre batıdı. Ayallı dıkçık zulüm köre batıdı. Hem analar hem ballar hem erler. Şunu ben başı davada, iyi ki ben başı davada varım ben. Bu daim başını davanı bana nisip tuttu, başı yoldu, mağalı nisip tuttu hep. Şunu hoş, inşallah Poland'ın kaydı çıkılı bakım ben. Hazır 2007'de ben saylandım Şarkı Doğu Türkistan Kültür Dayanışma Derneği'nde Ayal'la birlik olarak nisfayledi. Bunun yağı hazır 11 senedir şu işini Poland'ın kaydı çıkılı bakım ben. Bizdeki örf adetimizni, kültürümüzni, geçmişimizni, tarih. Herhalde bizim yayınımız üzlük etip kaldı. İnşallah kelgen vaqtida ben yana sözünü qaytadan bermem. Nimiket biraz... Ben Rabia Hanım sizge men yana qayta söz berey.
Sözünüz üzülüp gidip kaldı. Geldim. Yani Oldu mu? Türkiye pek mühim bir devlet. İçildiniz ha. Ekranda görünüyorsunuz. Türkiye pek mühim bir devlet. Bana nispeten şahsi göz karşımda ayallar hizmeti pek töven dep oylayım. Asıl Türk ayallarını kolluk keltirelaydigan bolsak, biz hükümetini kolluk keltiriş üçün o siyasetçilerin işi, o siyasi erkekler kıyısı boludu. Mesela ayallar eğer şu yerdeki Türk ayallarını kolluk keltirelaydigan bolsa, acayip çoğun bir güç var Türk ayallarında. Mesela Filistin meselesi, Arakan meselesi, başka dünyadaki sıkıntı çıkıvatkan milletlerge acayip çok yardım kılıvatıdı. Kimi yardım üvetidu. Mesela ötkenki Mavi Marmara dep acayip çok yardımlarını üvetti. Onun neçe adımı şehit olup gitti. Yani özünü şehit kılalaydıgan bir millet, özünü pida kılalaydıgan bir millet bizning tuqqanlarımız, bizning yaqinlarımız İslami cihettin hem tuqqan hem qerindoshimiz. Ama biz bularni qo'lga keltirolmadik. Haqiqatan qo'lga keltirolmadik. Sharq Turkiston masalasini anlatamadik. Uning uchun sizlarni ikkiramga chiqaryapmiz. Albatta Asiya madam degandek Uyg'urlar bir-birini qo'llash masalasida uzun yil biz Xitoyninki ishg'ol etib bo'lganligimiz uchun buni tek o'rganolmadik. Shuning uchun ikkiramdagi qarindoshlar davomli yezyapman. Qo'llash, quvvatlash, gulla yo'qmi deb. O'rgansin deb. Bu yerda faqat bizga gul beringlar demoqchi emas. Millat bir-birimizni qo'llashni o'rgansin deb. Chunki bizda qo'llash masalasi yo'q bo'lganligi uchun Türkiye'ni qo'ldan berib qo'yyapmiz. Bir-birimizni qo'llaydigan bo'lsak, bek cho'ng bir kuch bor. Ayollarning xizmat masalasida buningdan keyingi bir planlar bo'lsa, texmi yaxshi yana uni deb bersangiz. Filistin'i de öptünüz. Filistin'e bütün dünya şu anda Filistin'le biliyordu. Savaş boğanı ya da katliam boğanı soykırım ya da Suriye'ni, Myanmar'ı her neyse biliyordu ama bizdeki Xitay şundan çıraylık oyan oynavatıydı ki Xitay ekonomik bir güç, siyasi bir güç boğanı dünyada bizni yani biz özümüzde anlatamavatımız. Bir karantina bölgesindeki her kapalı bir kutudayımız. Şuna Türkiye'nin çıkabilmeydi bizdeki bu da ızdırap boğanı. Çoğu zaman Türkistan, desem Türkistan Türkiye'ninki hangi nimisi köyü hep sorudu. Şuna biz şu meseleni digendek birlik beraberlik içerisinde bolak tüm dünyadaki Uygur milletimiz bu ayallah erler bir bolak hem meylen bir bolsak şu davanı bütün dünyada toptan anlatımızda düşünümen. Bir Filistin'de olaylarımız. Filistin'deyken bizim için de bir miting kılıp dünyaca kılalaydı. Biz bunu talep kılımız zaten ayallah bir bolak biz başkanlığımızdan şu Türkiye Cumhurbaşkanımızdan hemimizden biz talep kılımız dünya anlasın der. Şuna biz yani birlik beraberlik şart. Yani İnşallah. Men sizge birazdan keyin qayta söz berme. Aybüvi xonimga biroz söz bersem, undaki Risolat xonimni saqlatyapmiz. Aybüvi xonim siz ekranni biroz pastga qartib qo'ysangiz, kichikkin pastga. Yarım santimetr. Bu şekilde. Fransiya bilasiz, Fransiya. Risolat xonim siz rais bo'lganlik uchun sizga so'zni oxirida berma. Shuning uchun men raisga oxirida gap qildi deb o'ylamang, Aybüvi xonim siz Fransiyada bir masala bor hozir. Masalan, Fransiyada siyosiy da'vo yo'q, tashkilotlar yo'q, u bu degan gaplar jamiyat yiqib yuriydi. Buningki %30% to'g'ri deb qarayman, chunki Fransiyada biroz siyosiy da'vo biroz zaif deb qarayman. Ya'ni yo'q emas, bor, ammo zaif deb qarayman. Buni o'zingizning og'zidan anglaylik, avval Fransiyadagi. Chunki siz Fransiyadagi tashkilotning muavin raisi ekansiz, shunami? Shunday. Belki to'g'ri savol qo'ydingiz. Men az bo'lsa biroz tushuntirib o'tay. Bizningki bu tashkilot 2013-yili xatolashmasam 18 dekabrda shu DUQ rahbarlari kelib cho'ng saylan bo'lib shu yerda yangi rahbarlar, yangi raislar keldi. Bu tashkilotga yangi tashkilot a'zolari saylandi. Uning oldida men yangi kelgan vaqtimda diye tashkilot bo'lgan ekan. U tashkilotning ishlari zo'r ishlar yurishga vaqtim. Undan keyin saylan bo'lgan keyin yangi rahbarlar kelgan keyin u ishlarni yurishdi, lekin bizning Fransiyaning bir minus yeri bu yerda endi boshqa davlatlarga, boshqa Yevropa davlatlariga qaraganda bu yerda shu
başpana izlep kelgenler nahayat az. Busuna başka şehirler turdu da, Parij özde emas. Bir yerde köpünçe okuguchi bolup kelipken, balalar şu vatandan kelgenler, başka yerlerden kelgen busuna. Köp okuguchi endi o'quvchilarning ahvolini bilsiz, qo'lda qizil pasport bo'lganki, ularda siyosiy ishlarga aralashmaydi. Undan keyin shu boshpana izlab chiqqanlarmi, vatandan chiqqan bo'lsa, nemizdan O'rta Osiyo, Qozog'istondan kelganlar bo'lsa, shu chiqolmaydiganlarning ularning o'zlariga tushlik sabablari bo'ldi. Lekin bizniki bu tashkilotni har vaqtda qo'llab-quvvatlaydigan shu aldığa bayrak götürüp namayışga chiqmasmi, shu kaynimizda turib bizni qo'llab-quvvatlayotgan shu qarindoshlarimizni yordami deb o'ylayman. Tashkilotning hozir yo'q bor deb shunday gaplar deyadimi bor o'zimizning Fransiyaning ichida u nim sababli deysimiz. Bizniki tashkilotning raisi Erkinjon bir 3 yil bo'lib qoldi. O'zi ispat berib chiqyapti. Bu bir жағдайлары bilan, lekin bu yerda tashkilotda endi oz bo'lsa-ham biz ishlayapmiz. Shu boyaqi shu duq a'zolari kelib, rahbarlari kelib saylagan odamlar texchi bor. Biz qo'limizdan kelgan chiqyapmiz. Namoyishlarga endi odam oz chiqadi. Uni ne biz jiq chiqimiz delamayman. Haqiqatan oz chiqadi, lekin biz hech qanday faoliyatdan qolmaymiz. Qandaq bo'lsa Tibetliklarga kim aralashamiz, mana Rohingya deb uningga aralashdik, Falastinning bo'lsin, yana boshqa uningdan keyin o'zimizning mana shunday o'sha 7-oyning 5-lari har vaqt namoyishlar chiqamiz, uningdan boshqa namoyishlar chiqamiz. O'zimiz bu yerda endi ko'p narsani endi oldindan bo'lgan keyin biz uni Facebook'lar yana qilib o'zimiz reklam qilsakmi, lekin qilayotgan ishlarimiz zo'r bu yerda. Hozirma bizni kaynimizda жүрген bolalar, qizlar mana qo'ldan kelguncha ko'p ovqatlar qilyapti. Bizniki mana bilsiz oz bo'lsa-ham bir ovoz bir qadam shu ayollarniki shu o'rnidan dast turgan bir sababchi bo'lgan bir cho'ng bir namoyishni ip maldik. Bütün dünya yüzü shu nima namoyishni qo'llab-quvvatlab shuni tashabbuskor qilgan qizlarga, ayollarga rahmatimni aytmoqchimanki, sebebi shuningdan keyin bizniki ayollarning, Uyg'ur ayollarininki texma vatanga bo'lgan muhabbati, vatan davosiga qildigan ishlari texma olji ketdi desam xatolashmaymiz. Bu bir ovoz bir qadam namoyishning ruxsatini sizlar oldinglarmi? Ya'ni sizlar endi tashkilot bo'lgandan keyin bu yerda tashkilotsiz ovqat qilolmaysiz. Mana hozir oldimizda bo'layotgan namoyishga Risalat xonim telefon qilib, mana biz o'shlar endi bilmayman bu o'zim birlikda bo'lgandan keyin ayollarning birligida bular shunday bir cho'ng namoyish qilamiz deb Turkiyani nima qilib qo'ydi. Yo'q bo'lmagandan keyin yo'q saylan ishlari bo'lib qolgandan keyin mashhada qisqanda shu bir demokratiyaning bo'shiga hisoblangan bir cho'ng davlat Fransiya bo'lgandan keyin aybi mashhad qisqaslab ruxsat qog'ozi ipralamışlar dedi. Endi bizning qo'limizdan kelgandan keyin ipralamiz inshaalloh dedik, bizni chiqilotib dedik. Vaqtda birga qisaq bo'ldi dedi. Shuning bilan hozir Risalat xonim bilan birlikda shu namoyishlarimizni inshaalloh shunday dag'dug'lik qilaylik deb tirishyapmiz. Undan keyin bizniki endi bu tashkilot desangiz hozir endi bolalarni huquq degandek kayinda nim qilganlar, lekin nimishda hozir mana ko'psi kayinda mumkinib yurganlarni oldiga chiqyapti. Shuningga alhamdulillah endi birovlardan qo'rqish kerak deydi. Endi shunga deb o'ylayman, hozir ko'psi endi o'yg'andi. Bizning Fransiyada nihoyatda ko'p ovqatlar qilyapmiz. Shu biroz bir qadamdan mana hozirgi namoyishlarda oldiga chiqgan bilan kaynimizda qo'llab-quvvatlayotgan qarindoshlarimiz nihoyatda ko'p. Shunga endi tashkilot yo'q delamayman. Tashkilot degan u bir ikki odamning emas deb o'ylayman, u bir xalqniki. Bu yerdagilar u tashkilotning a'zosi bo'lmagan bilan u chatdan qarab turadigan hech kim yo'q. Hozirda Allah shu oldimizda bo'layotgan namoyishlarga qatnashamiz deganlar ko'p. Undan keyin bizniki bu vatanimizda bo'layotgan hozirgi shunday ig'ir vaziyatlarni albatta hech qanday odam o'tiramaydi, uni tinchab yetolmaydi. Misol men o'zim Qozog'istonda tug'ilib o'sganim bilan vatanniki deyman-ku, nemsini suyini ichib neni tetidik, endi bir qitim bo'lsin, ikki qitim bo'lsin bordik, berib kelib yurgan odamlarning birisiman. Lekin yerda tug'ilib, şimdi qiyni asha to'kilgan odamlarniki yuragi taraf qilmayman, ularning o'rniga o'zim keltiramayman.
Bu yerdekiler hem kanjıglap şu atalar bilen, kıyırındaşlar bilen görüşemeydi. Şundaq nimpat falan köygende hakikaten bunak ovqatni ulaqlamsa biz qilaylik deb aldık chiqib yurgan odamlarning birisi biz. Allah razı olsun. Rahmet. Allah razı olsun. Ben yani sizge söz verme birazdan keyin. Risolat xonimdan so'raymanki, bu bir ovoz bir qadam namoyishi sizlarninki kuch chiqarishinglar bilan bo'ldi. Buni sizning og'zingizdan anglayli. Chunki Aybu xonimning deyishicha, Fransiyada hozir men shuni his qilyapman, asli erkaklar kuchmagilik deb o'ylayman Fransiyada. Endi hamma yerda qiyinchilik bor. Hamma yerda shu qizil pasport bilan yashayotgan Uyg'urlar bor. Ammo tashkilot kuchlik bo'lsa, u yerdagi insonlar kuchli aktiv xizmat qilsa, yana bir ishlar bo'ladi deb o'ylayman. Bo'ladimi bundan keyin? Risolat xonimning o'zining og'zidan anglayli. Ya'ni nima uchun Fransiyada yoki ayollar xizmati olsun, yoki tashkilot xizmati olsun biroz ojiz bo'ldi. Buning kesilini tepib chiqsak, undan keyin to'g'risini izlasak bo'ladi. Marhamat. Endi biz Fransiyada birinchidan bizda buni o'zinglar bilsa 4-oyning 26-si Brüsselda cho'ng 5000 kishilik namoyish bo'lib o'tdi. Shuning bilan biz shu o'zimizning Dunyo Uyg'ur ayollar birligi shu Parijda qurilgan. 2013-yili. Shuning uchun ham bu bir demokratiyaning bo'shigi. Ikkinchidan biz ashada qurilgan. Üçüncüden bu Garip devletlerinde anılarının avazını anlatış bek muhim. Biz anılarının şu Dünya Uygur Ayallar Birliği namıdın, şu Fransa Uygur Cemiyeti namıdın biz şu ruhsat kağıdını sunğanda üyedeki şu nimdeki hükümet nimleri elekten hayacanlı gittim. Ayallar kozguldu kedi. Biz anla bilgendik Garip devletlerde ayallar kozgalsa bek muhim. Şundaqda biz şu Parijda anlataylı biz anılarının avazını. Şu boğulgan, vatandaki boğulgan anlarımızın, hep sınırlarımızın avazını anlataylı da dep şöyle geçtik. Başta Aybüm ötüp ketdi. Bizim birinci planımız boyunca Türkiye'de şu yerde hem Uygur ayalları şu şeye bir namayış ötüzeyli degen. Ne için deyseniz biz eğer de özüne bilse Zümrüt Hanım kızılınıp Erdoğan efendimge video işleyenden keyin şu Filistinli kollaganda Uygurlarning şuna kollab bütün Müslümanlar şu Uygur peygamberlerimiz için çıkınlar namayışqa dese biz hemmimiz Dünya Uygur Ayollar Birliği hem anda aşağıda yığılmakçı bolgan, babakçı bolgan. Keyin endi ular şu ahirki bunu barın vakiyasiga ruhsat berilmedi. Onun keyin saylan meselesi bu kaldı. Şunun bilen biz şu ikinci planımız boyunca şu Parij'de ötküzümüzde mana hazır biz şu tayarlıklarımız, hareketlerimiz bilen tayarlanatımız namayışta mana şu Fransa'da ebey Aybü itip ötti. Fransa cemiyeti biz bilen billa hemdemde bulup birbirimizi kollab hazır bu ştabda tayarlıklarını görüyoruz ve hemmisini şu dünyadaki Uygur hanım kızlarımızı, Uygur kıyırdaşlarımızı bizde kollab koydular. Avaz koşup şu namayışımıza kelip katlaşıp berçinlerini tavsiye kılımız. Rahmet. Yani kaçan boludu vaktini mi şu münasebet bilen bir yani biz 7. ayının 5, 6, 7 3 günlük namayışını uyuşturduk. Endi onun da 5. çislada Xitay konsulxanasının aldıda turumuz. 6. çislada hükümet binasının aldıda turumuz. 7. çisla günü o günü bir çok önemli yürüyüş, marş kılımız. Onu opera meydanından eğlenip koçularda menip çok koçuların eğlenip gelip kaytıdan şu opera meydanına gelip kaytıdan yıkılıp namayışımızı aşağıda davamlaştırırız. Yani bu fakatla ayollar namayışı mı yoki umumyüzlük bir namayış mı? Ya endi biz ayollar avazını anlatımız deb biz teşebbüs kötegen bilen bizni bütün dünyadaki Uygurlar aslında qo'llab quvvatlash kerak. Bütün bala jaqa ayıl bulup çıkışımız gerek. Ben şunu hammalarni shundan chaqirman. Mushu kamgacha rostdan aytsam bir tashkilotdan bizga hech qanday bir
qo'llash nima qilyapsizlar qandaq bo'lyapti tayyorlaninglar degan ancha bir kamda hech qanday biroq shunaqa bo'lsa ham buni mush fursatdan sizga rahmat bizga mushtaq fursat berganingizga yana bir qitim hamma tashkilotlarning bizni qo'llab quvvatlashini so'raymiz kelib qatnashib berishini so'raymiz inshaalloh. Aslında siz degandek yana yig'ib kelsak qo'llash quvvatlash masalasida biz haqiqatan zaif. Bo'labmi Turkiyadagi masalada Robiya xonimning ustiga tushdi bu. Bo'labmi Seytumturk efendim bilan birga Turkiyani qo'zg'ash bek muhim. Turkiyadagi ayollarni qo'zg'ash intayin muhim. Mencha mishada bir taklif bersam sizlarga Turkiyadagi ayollarni, Türk ayollarni balkim 15-20 milyon Türk ayol var. Bütünlüğü qo'zg'atishimiz kerak deb o'ylayman inshaalloh. Agar undaq bir xizmatni qila olsanglar, haqiqatan tarix sahnasiga yezilisizlar deb o'ylayman inshaalloh. Hem Fransiyadagi namoyishni men butun kuchim bilan qo'llayman, tashviqot ishlarini. Xo'sh. İnşallah, inşallah. Bizning mana bir qo'shib o'tib ketay. Alloh buyursa bizning planimiz bo'yicha shu 2-chi navbatlik Dünya Uyg'ur ayollar qurultayini Turkiyada o'tkazmoqchi. İnshaalloh. Shu vaqtda biz shu turk ayollarini tek qana Türk ayolları emas, bütün Müslüman ayollarını bizning shu davoyimizga ko'ngil bo'lishga tirishimiz, kuch chiqirimiz deb o'ylayman. Xudoy buyursa. İnşallah bek yaxshi plan qilibsizlar, ammo Turkiyada ish qilmoq bek tez bo'lib ketyapti. Evet. Türk halkı. Biz saylamni saklab qoldik. Shu bo'lmasa Turkiyada mi qilmoqchiydik. Risolat xonim ishga evvel İstanbulga kelganda biz bularni so'z tutdik. Ama shu Turkiye'ninki özel durumundan dolayı ishga seninki bilisizlar, bütün dünya biladi. Şu saylamni saklab qilib özel durumlardan dolayı qilamadik. Biraz bir yerde bo'lmadi. Hem de bundan keyin shu seçimi tugadi başkanımız ma'lum bo'ldi. Ayrıca ben heyecanlanıp abim diyemedim. Tüm dünya ve tüm Müslümanlara özellikle bizimki başı Türkiye'mizge mübarek olsun başkanımızın seçimi. Çıraylık saylap öttük. İnşallah bundan keyin bizge fırsat verirken ben ümit kılımen. Çünkü her zaman bizim kışımızda ben aşını umut kılımen. Bundan keyin Digendek birlik beraberlik içerisinde en çıktı zaten Kayseri'de bir de İstanbul'da Uygur hemşerilerimiz çıktı. Şunu İstanbul'da bo'lgan cemiyetle bilen alakalı kılıp ilişkilerimizi tıkı sıkı tutup, tıkı samimi ve işten tıkı samimi nime ulanı alakalı kılıp digendek şu davamızı birlik beraberlik içerisinde kötürümüz inşallah aşın ümit kılımen. İnşallah. Bizdeki vazifemiz bu ve vazifemiz tıkıcık şu son boğaz zulümlerden sonra memlekette boğaz makalelerini de saylap ötmeyemen çünkü hem eylem biledi o. Şunu da hem de bizdeki tıkıcık güçlenip birlik beraberlik içerisinde boğmamız gerek hem de uflumayınız. Yalnız dikendik tüm teşkilatlarınki vazifesi emez. Biz Uygur diken bütün insanlarınki ve bir katliam bolavatıdı ya da bir soykırım bolavatıdı. Bütün insanlık, vicdani mesele boğanını düşünümen ve bütün Risalet hanım katılımın onun çağırışkı elbette biz mi barış nime kılıktık. Ben baramaymen ama bizim Türkiye'den ayarla bağmakçı. Konumuz bir. Bunu kollayımız. Ayrıca Amerika'da mı Salih Kudaver kardeşimizle mi biz desteğimiz kollayımız. Hemimizden Allah razı olsun deyimiz. Devamlı olur. Biz Sonumuz billah inşallah. Bu dava çok güçlenecek inşallah. İnşallah. Ya bir narsani eskertib qo'ysam, men bu ba'zida so'zimga turkcha kelimalarni aralashtirib qo'yman, turk jamiyatida ishlaganligim uchun. Evet. Aziz qarindoshlar, bizningki buvimiz Mahmud Qashqari Turk tillar divoni degan kitobda 1068 shu kitobda men turk degan. Bizning buvimiz Mahmud Qashqari men turk Qashqarlik o'zi, Qashqar Opalda, Qashqar shahridan 45 kilometr uzoqlikda yashagan. Biz shu Opalda cho'ng bo'lgan insonlar. Bizning buvimiz o'zining turk degan, Uyg'ur degan bir elning nomi deb o'tgan. Şun turkcha gap qilsak alohida ujuqib ketib, shoshirib, shu hayron qilib, nemishqa bu odam Uyg'urcha gap qilmay turkcha gap qilganda bek hayron qilmaylik. Biz turk, chunki bu turk degan gapni men demadim. Qahar Barat efendim ve Veli Qurban, yani Qurban Veli efendim bizning tarixshunos ve arxeolog. Bu ikki olimimiz, yani Uyg'urlarning ichidan ikki arxeolog chiqqan. Birisi Veli
Qurban efendim, yana birisi vatanda yashayotganlik uchun ismini atamaymiz. Bu bütün Uyg'ur millatining ishidan chiqqan ikki arxeologning birisi bizni Türk demdik, Uyg'ur demdik degan savolga biz o'zimizni Türk desak bo'ladi deb javob berdi. 15-20 kunning oldida men naq maydonda ziyorat qildim. Uning uchun kallamizga taqishib olib, bu xonim Türkçe gap qilyotdi degandek mundaq kichik bir tar kategoriyaga kirib olmaydi deb uni deyman. Asiya madamni biroz saqiltib qo'ydik. Shuning uchun Rabiya xonim menga degandi, men Turkiya tug'ilganligim uchun Türkçe gap qilishim mumkin degandi. Biz Türk chunki bu yerda biz bu so'zlar bilan deb men o'zim ruxsat qildim. Uyg'urcha gap qila oladi, ammo Türkçe ham yaxshi gap qiladi. Uning uchun hech qanday kallamizda qolmaydi. Asiyada Uygurca gap qilganken biraz ne degenimle ben bilenmeye kalım şu heyecanlanıp ama Türkçe desem Türkçe güzel söyleyemem. Ama Uygurca olsun deyip şu özellikle biraz tirişip kaldım. Beni geçirimler. Ya hiç kısı yok inşallah. Allah razı olsun. Asiyada sizge sözünü bersek Orta Asiyani bir nimge keltirsanlar ayalla. Yani bir coşkunlukka, bir qo'zg'alonga bütün dünya uyg'onayotgan vaqtida Orta Osiyoning uyg'onmasligi bizni numus qildirdi deyman. Bu so'zim ig'e ketishi mumkin Orta Osiyodagi Uyg'urlarga, ammo ig'e ketmasin. Orta Osiyo haqiqatan o'rnidan turmayapti. Bizning namoyishga chiqamaymiz. Uni hamma bizlar Fransiyada. Biz bir yerga kirib bir ishni hal qila olmaymiz. Aytib degandek bir ruxsat qog'oz ilish mumkin emas bizga. Endi bizga yaqin yordam bo'linglar degan bilan ular hamsi o'zi xizmati bilan o'zi bilan birga ahvolimiz ashagicha. Men shuningga qaramay o'zimninki bir Asiya adamning ovozi o'zlab ketib qoldi. Taralda telefonda bir masala chiqdi. İnşallah televiziya stansiyamiz qurilganda studiyamizning ichiga taklif qilib sizlarni naq maydonda hech narsa uzilib ketmasdan so'zlatamiz. İnşallah. Ikkiran oldi kelguncha men so'zni boshqalarga beray. Rabiya xonim sizning so'zingiz bormi? Ya sizle şu istasyonu yeni kurup da siligi mübarek olsun deb dileymen inşallah. Hayırları vesile olsun. Biz sizden köp rahmet sizge. Allah razı olsun. Bu imkanını, bu fırsatını bizge bergen için. Özümüzü anlatırsak bizge ne mutlu. İnşallah bunu ikindi görüşüp çıkma şu sosyal medyada özellikle hem miyagi barıp olmayınız. Biz digen ana, biz digen hem ayal hem öyle ayal şuna ballarımız var, eğliğimiz var. Ama müşahedeki sosyal iletişimde bu nait optan oldu. Allah razı olsun. Biz de gıcık başardı. Özümüzün davamızı anlatalarımız inşallah. İnşallah. Yani bizning bu studio hech qanday tashkilotga tabe emas, xalqning ya'ni bir-biriga raqobat bo'lgan tashkilotlardan hech kimdan arimaymiz. Kim vatan millat uchun xizmat qilaman desa, uni ikramga kelib xizmatning muhimligini birinchi o'ringa qo'yib xizmat qilayotgan bir studio. Uning uchun kim qayerda bu ikramda xizmat, ya'ni o'zining xizmatini ikramimiz, yordamimiz tegadigan bo'lib qolsa, biz har zaman uning xizmatida bo'lamiz inshaalloh. Rahmet, Allah razı olsun. Rahmet. Yolunuz açık olsun inşallah. Asiya madam ikran oldiq kelganlikda men so'zni Aybüve xonimga bersam, Fransiyada buningdan masalan bu namoyishni bugun yangi boshlabsizlar. Buningki iznini soqchidan siz olibsiz. Bu bir cho'ng ish. Aslında erkaklar texim ko'p xizmat qilish kerak edi, ammo Allohning nasibi, rahmati sizlarga kelibdi. Chunki bu bir nasib. Har odam qilaman deb qilolmaydi. Buningdan keyingi ayollar xizmatida bir plan proje, qanday bir xizmatlar bor, bu to'g'risida biroz to'xtalamiz. Men mush tashkilot to'g'risida biroz to'xtalay başta. Bu tashkilotimiz siz degandek shunday kichik suvsiz qoldi hozir. Sababi bir bu tashkilotga bir er kishini qo'l kerak degandek biz o'xshash endi ayollar biz har vaqtida qo'llaymiz, quvvatlaymiz. Men hozir shunday chiqib ketish arliqlarda tutdim, lekin endi beshimiz turpiram hada deb so'ragan uchun bu yerdagilarniki endi hurmat izzi bilan
Hozircha turyapman. İnşallah yaqinlarda bizde Fransiyada cho'ng bir saylan bo'lmoqda. Shu saylan bo'lgandan keyin o'ylayman, texnik ishlar yaxshi yurishdi deb. Hozir oldiga chiqayotgan yosh bolalarimiz bor, uklarimiz, singillarimiz bor. Ularning bilsiz tili bor degandek yaxshi so'zlaydi fransuzcha, ya'ni nim bo'ldi. Hozir shunday undan faoliyatlarni ip ketib bordi. Endi men WhatsApp to'plarida biroz yangiliklarni o'tyapman. Ondan keyin bizniki endi ayollarninki ishlari yurishyapti. Biz hozir shu tashkilotlar deb og'zi qarab o'tamasak, har bir odam qo'limizda nim keldi shuni qilyapmiz. Misalga men bir kichkina bir misol keltirib beray. Biz biroz bir qadamni nim qilgan vaqtida ko'p jirohatligilar kelamganlar bo'ldi. Misalga bizda Lyonda bir Uyg'ur qizimiz bor, 10 yil yashayotgan yerda vatandan chiqib. O qizimiz o'zi shu fransuzchani yaxshi bildiki, arab tilidan saboq berdiki, Uyg'ur tilidan saboq berdiki, yashadiki turklar bilan alishib, turk nimlari bilan, assotsiatsiyalar bilan yerdan ishlaydi ekan. Shu namoyish kelamgan bilan bu yoqqa bizniki biroz bir qadamga o'zining darsiniki sabablari bilan kelamdi. Lekin ashada o'zi yerlik radio stansiyadan namoyish etmadi. Mana ashunday ishlar bo'ladi. Namoyishlarni etmadi. Undan keyin bizning xalqimizni tunishtirib, mana yaqinda shu Turkiyadagi bizniki kichkina bolalarimiz bor, chetdan qolgan bolalarga, shularga shu turk, arab yana ko'p organizatsiyalarniki nimlari bilan qo'llab qo'yilishi bilan ko'p pul nimlar bilan yordamlashadiganga shunday mumkinchilik. Bir odamning qig'ini, bir ayolniki qig'ini. Men o'ylaymanki, unda bir ayol shunchalik narsaga qo'l yetgan bo'lsa, bu yerda har birimiz shunday bir faoliyatlarni shunday tirishsak, albatta cho'ng yutuqlarga yetamiz deb o'ylayman. Bu yerda mana siz nima ishga chiqmoqchi bo'lib qoldingiz tashkilotdan? Bu yerdagi ne chiqmaydi. Meni chiqaratdimi chiqmaydi. Nechki desa bu tashkilotdan chiqadi degan gap bo'lsa, endi biz ayol kishi bo'lgan er kishilarga ko'p loyiqroq ishda bu. Shunga biz har doim qishida bo'lamiz, qo'llaymiz, quvvatlaymiz. Lekin bu javobgarchilikni menimcha ayol kishilar, er kishi, o'zimning prinsipim shunda, er kishilar qo'lga olindirish deb o'ylayman. Endi bilmayman, islom shariati nega ko'z qarshi bilan shunday tushunib bilmayman. Albatta ayollarning islom shariatida ayollarning xizmatini ayollar qilish kerak. Ya'ni u qadar ochiq, oddiy. Shu hozir men shu da'vatga yetdim, shu o'zimniki endi biz ayollar degan endi er kishilar keyinda bo'lishimiz kerak har vaqtida. Hozir nemishkida biroq shu er kishilar oldiga chiqamadida, ko'psi ayollarni keyinda me'yotidi. Shu mushtaq namoyishlardan keyin o'ylaymanki, bizniki qarindoshlarimiz texnik unday ishlar yurishtirib ketdi deb o'ylayman-da, ayollarni o'zgaydi. Erlar chiqolmaydi deysiz. Nima uchun erlar chiqolmaydi Fransiyadagi? Endi hammasi uchun men javob beramayman-da. Har kimning o'ziniki nima. Ya masalan, sizcha erlarninki rost azaldan erlarning chiqyapti, 1-2-3 shaxsni ko'ratamiz davomli maydonda, qolganlar yo'q. Qarasak Fransiyada oshxona ishlari bak yurishlik, masalan, Uyg'urlarninki hatto Gollandiyada berib oshxona ichayotganlar bor, har holda pul tepayotganlar bor. Chunki iqtisod bu yerda nurg'un ishlar yurishib ketadi-ku. Buning asos masalamda bir sizningcha nima endi Fransiyada? Endi shu ko'pincha burunqideklar aslida misolga namoyish qilishga chiqmaydilar deganda deydig'ini shu. Lekin endi bu yerda bilmayman qanday bo'ldi, ko'pincha odamlar o'yinishga boshladi. Lekin siz da'vatgan narsalar shu qo'lda bolalar qarab turmaydi. Endi ular oldiga yugurib chiqib, mana biz qilib qilishyapmiz degan bilan endi bir yerlarda uni oshkorlashga bo'ldi, bir yerlarda oshkorlashga bo'lmaydigan narsalarda. Shunga men undaq narsadan ko'p kelmaydim, deydi ko'pchilik orasida. Lekin qo'ldan kelgan qo'ldan kelganlar qilyapti. Endi siz zo'rlamaysiz bu yerda har bir odam uchun. Uning uchun davlatdan shu tashkilotning beshiga bir er kishi kelish kerak. Shundaqlar bilan siz ayol kishi kim tushaydi. Shunday. Osiyada siz ishkiranning ustiga bossangiz bir kameraning surati ko'rindi. Shu kameraning suratini besib olsangiz ham sizning suratingiz chiqadi.
Sizin avazınız var Asiya'da hazır. Suret qaytib. Surat ekranın üstüne bir çekem. Ondan keyin kamera çıkıdı. Sizler o'ltirganda telefonni yoki kompyuterni mediratmasanlar, ondan keyin yaxshi bo'ldi. Agar medilatsanlar, shundaq ba'zi masalalar chiqib qoldi. Rabia xonim ekrandan tushib ketib qoldi herhalde. Telefonining toki tugab qoldi o'g'ay. Xo'sh, undaqda biz davom qilaveraylik. Risolat xonimga so'zni bersam, hamda chiqdingiz. Rahmat. Risolat xonim cho'ng bir yo'lga chiqibsizlar inshaalloh. Mencha ayollar chiqish qila oladi. Agar to'g'ri bir shaklda ma'nodan bo'lsa. Yani siz Belgiyada shunaqmi? Risolat xonim. Belgiyada. Belgiyadagi Uyg'ur ayollar xizmati uchun. Yani Sharq Turkistonliklar deyli. Bu to'g'risi biroz to'xtalib boqamsiz. Azroq üzülüp anlamay qaldım. Uyg'ur ayollari to'g'risida dedingiz qo'ya. Belgiyadagi Uyg'ur ayollarining xizmati yoki Sharq Turkistonliklarning xizmati qandaq bo'lib o'tadi bu to'g'risida biroz. Belgiyada endi men o'zim shu 98-yili Belgiyaga kelgandan beri bu yerda Uyg'urlarni ancha tanımatdi. Onun keyin shu bizning iltijo qilish masalasi shunchalik qiyin deydi. Vaqtlar. Şu vaqtlarda biz Mişədə təşkilatının dəstəp təşkilatlarını qurub, Uyğurlarla birlik əkilib, Uyğurlarla tanışdırışda nurgun işler qıldıq. Şu vaqtlarda şu 2001 yılı şu qurultaylar Mişədə bolğanda bizning təşkilatlar şundaq güclük, şundaq birlikdə, şundaq ondan 100'ün oşuq mehmanlarını kütüb elib, hər günü mehman tamağımız bilan hem şundaq təşkilat bilan yaxşı ötdi. Keyin hazır bizde bir teşkilat var, Abdullah işlevatıdı. Ayollarımız kesak. Ayollarımız şu 2016 yılı ben bu şu Dünya Uyghur Ayollar Birliği teşebbüs götürüp biz şu anlarını yem kılışımız gerek. Anlarını kaynak birlik ekirişimiz gerek de anlarını yığın bir nerse gitseniz özünüz bilsiz bir ana bir ayol uyunun andak mandak dep anca bir kızıqıp ketmeydi. Çünkü biz bu şu ayollarının, Uyghur ayollarının şeyi hem meşrifi de aşiyede mesela hem didar görüşüş hem ballarımızı milli ruh terbiyeleş, urf adet, tıl cihetten medeniyetimizni birge ip mağaylı de birinci çayını şu özen meşede özümüzden jutman ayollar bilen tayarlar, çakırıp bütün Belgiyadaki Uyghur ayollarını çakırıp yakın Fransa'da mehmanlarımız geldi hanımlarımız. Şunun bilen şunu başlap ötküzdük. Bizim bir yerde şu vakitte bir 4-5 jüt boyunca bizde. Şunu nöbetleşip her bir jüt ötküzüp hazır şu çay dağışıp gitpardı. Her bir jüt şu çayda hem Uygurca, Uygur medeniyetimizni, Uygur tılda özümüzün sazlarımız bilen, tamağımız bilen şu hazır davamlaşıp gitpardı. Ayollarımız kesak ben nimdeyim. Azırak bizning Dünya Uygur Ayollar Birliği'nin nemsini tek düşünelmevatıdı. Qanchalik muhim ekanligini tushunamayotidim. Buni endi men o'ylayman tushunib yetdi asta-asta deb o'ylayman. Buni bizga nurg'un bizning shu ayollar harakatiga, bizning dunyo bo'lmi, bizning Dünya Uygur Ayollar Birliği'nin harakatiga shu qurultay bo'lgan krizislar yomon ta'sirini tekkizdi. Nemishga desangiz biz degan bizning liderimiz bir ana, bir aciz. Biz liderimizni har qachon qo'llaymiz, quvvatlaymiz. Rabia annemizni biz quvvatlab endi har qachon bo'lgani uchun men o'ylayman nurg'un ishlar shuning sababli bo'lib qoldi. Bizga nurg'un qarshi odamlar paydo bo'ldi. Shu bizning Belgiyada nurg'un qarshi odamlar paydo bo'lib ketdi. Hatto xonimlar qarshi bo'lib ketdi. Men o'ylayman endi bu vaqtli narsa, vaqti kelganda hamma yechildi. Hammasi tushunib ketdi. Biz shuning uchun Dünya Uygur Ayollar Birliği'ni texnik kuchaytirishimiz kerak. Kuchaytirish uchun bizga ham ayollar bizning safimizga qo'shilish kerak.
Çünkü anla uyg'unishimiz kerak. Bir ana uyg'onsa, bir farzand uyg'un. Bir ana uyg'onsa, bütün bir millat uyg'undir. Shuning uchun men o'ylaymanki, biz anla qanchalik uyg'unib, bir sapda, birlikda mangdigan bo'lsak, bizning Uyg'ur davosi texma kuchaydi deb o'ylayman. Yani endi Aybining ayollar endi ayollar biz unda ishlar qilmaymiz degandek endi nim qilganiga men ancha qo'shilmayman. Biz ayollar agar qo'limiz olgan bo'lsak, har qanday ishni biz elib ketalaymiz. Ras bizning uyimiz bor, balamiz bor, ayolimiz uy o'qiti bor. Biroq biz ayollar degan biz shunchalik bir bizda bir insa bo'ldi, bir kuch bor. Cesaret. Cesaret bor. Biz degan bir ayol uchun, bir balamiz uchun jinimizni pido qilgan anlar. Shunday. Albatta bir vatan uchun biz jinimizni pido qilamiz. Bir xalqimiz uchun jinimizni pido qila olamiz. O'zinglar biz tarixda butun shu ayollar bir har qanday bir urush qanday men bo'lsin, ayollar qo'zg'alsa, shu urushda har qachon g'alabiyat qozonadi. Ne qahramon anlarımız var biz özümüzde Uygurlardan qanchalik qahramon anlarımız var bizden. Hazırki vaqtdagi qahramon anımız bizden Rabiyanımız mesela. Şunun için men anlarni shu fursatdan foydalanib bizning sepimizga qo'shilinglar ayollar. Hammamiz kuch birlikda, ish o'mlikda deydi. Billa hammamiz shu Uyg'ur davosini hozirgi vaziyatni bo'libmi, shu tarixda bo'lib ko'rilmagan bir hozirgi vaziyat qanxo'r Xitoylarga qarshi turishda biz anlar birlashmasak bo'lmaydi. U yoqda amalsiz ovoz anglamayotgan xonim anlarimizning ovozini anglatmasak bo'lmaydi. O'rnimizdan dast turmasak bo'lmaydi. Anlar, o'qinglar. Bir harakat qilsak, bizga Alloh yo'lni ochib berdi. Harakat qilmay, uyda yig'lab o'tirsak, bizning hech qanday ishimiz olg'a bosmaydi. Rahmat. Allah razı olsun. Yani bu xizmatinglarning o'ngishli bo'lishini tilayman. Albatta bu kishilarni qo'zg'ashda, ayollarni qo'zg'ashda bular bizning millatni yetaklashda yoki uyg'otishda bek aktiv xizmat qilmasak millat e'tirof qilmaydi ekan bizning-chu. Biz ham xizmat qilish jarayonida shuni bildik. Shuni mush ayollarning ikramga chiqish jarayonida nurg'un qiyinchiliklarni tortdim men. O'zim din o'qigan bir kishi bo'lish sifatim bilan nihoyatda qiyinchiliklarni, dishivorchiliklarga uchradim. Shuna bo'lsinmi? Ya'ni oqibatda to'g'ri bir shaklda ilib menyapmiz. Ayollarni uyining ichiga quluplab qo'yib, bugungacha abay degandek aslida bizning oqi terikimiz. Bir erdinki er bo'lish uchun ayollar bek muhimdi, ammo biz ularni quluplab uyining ichiga besib, ularni ne ilimdan, ne siyosetdan, ne xizmatdan mahrum qilganligimiz uchun ularni bizni qo'llayolmay, shuni ular shunday bir zid bir kayfiyat o'tirib chiqib qoldi. Ammo bundan keyin unda bo'lmaydi deb o'ylayman. Chunki insonlar uyg'onyapti, ilmiylashyapti. İnşallah. Aybu xonim buna söz tushdi aslında. Birazdan oldin Risolat xonim dedi. Sizning bir fikringizni qo'llamaydiganligini. Men ko'rayapman sizda bir ma'lum, ya'ni Fransiyadagi bu kichikkina bir umidsizlik tufayli biraz ümidsizlanayotganligingizni his qilyapman. Bunga nima deysiz? Başındaki faaliyetlerini kısmını kullap patlaydığı adamın nahayet azdı. Onun için aldığı elde değilsiz. Biz kumsak kimseli de aldık. Bunun aldığımızı soraydığı adamların nahayet. Özlerim kımaydı, başlığın yol vermeydiği Allah kesinlik vardı. Hatta bana muş namayışnama, yani bir yerde deşinin orunu yok değil, lakin muş namayışnama biraz eğri tutsan başlığın ötküzürdüm. Ben uylayım ki, yani hemen ön bulsak ilak nerslerim var, yeni kısmız değilim. İnşallah. Namayış tosqunluq qildigan tashkilotlar bormi? Chunki bizning ham tashkilotlarga yolvorib o'tiradigan undaq bir kayfiyatimiz yo'q. Qanday bir tashkilot, qanday bir rahbar buningdan keyin diktatorlik ishlatib kishilarning xizmatini to'sadigan bo'lsa, bizning ikronimizda ochiq oshkora tanqid qilinadi. Biz chunki Alloh tilida qo'rqish bizga tushidi. Burun ham biz shuni tashabbus qilyapman men.
bir teşkilatta fakat saylangan kişi 4 yılla saylansa deganni qattiq tashabbus qilyapman. Chunki bizda diktatorlash bek ig'ir kommunizm rejimida yashaganligimiz uchun diktatorlashgandan keyin kishilarni to'sida o'zi xohlagancha harakat qiladigan shaklga kelib qoldi ekan, demokratiyadan yiroq bo'ldi ekan inson. Shunga buningdan keyin tashkilotlar unda o'zi xohlab bir inqilobni mujodilani to'sadigan, xohlab ishlarni besiqtiritish o'rindigan ishlar zot 15 yildan beri bek ig'ir yuz berdi. Biz yoshlarning, men hozir 40 yoshga kirdim, 10 yil sukut qilishim masalan, bumu ba'zi diktator rahbarlarninki va diktator tashkilotlarninki bizni vayron qilishi, bizni besib etishi natijasida biz mashta qildik. Hamma davlatda bor menga o'xshash yoshlar. Aslida bizdek yoshlar 10 yildan oldin chiqib bo'ladi, ammo bizni besib etgan bo'lar, ammo buningdan keyin besib etishiga yo'l yo'q inshaalloh. Herhalde mening kompyuterim biroz ovoz chiqaryotdi. Shuni sizlar xotirjam o'tirsangiz bo'ldi. Kompyuterda ba'zi masalalar chiqib qolishi mumkin. Shunga agar rasman namoyishga to'sqinlik qiladigan kishilar bo'lsa, biz bilan ikkiran aqisda aloqalashsangiz, biz ularni qanday betaraf qilishini bilamiz inshaalloh. Hozircha buni qo'ydik deb o'ylayman. Undaq narsani endi undaq unutmash kerak. Bu yerda o'zlarini o'chib chiqmaydi. Shu qilayotgan ishlarni biroz keyinga tortib, men qilgan ekan biroz adam qabul bo'lgansiz. Bu tushunishni fatnada. Misolga mening o'zimniki men u taraf degan undaq narsa da yo'q. Kim shu vatan uchun shu vatanni bulayotgan davoni yetkazish uchun degan adam, qanday adam bo'lsa, u shaxsan u o'zini qanday mijozga qo'ysa, yomonmi, yaxshimi, undaq emas. Shunga mevaqqa adam bilan har vaqtda birga bir qatorda yuramiz. Bu Fransiyadagi hozir mashhurdagi qarindoshlarning o'z fikri ham shunday. Kim vatan uchun, davo uchun, kim bo'lsa shuni kendi ma'lum bir qator bo'ladi. Bo'lgisi degan narsani undaqni qo'llangan birikdan bo'lmaydi. So'ngra mening hamma qarindoshlarga eshitib endi bu sakson bilan kirim albatta ranchim kelmaydi. Şu 7. ayının 6, 7 günleri bulduğum namayışımızda hem bir adamda gelip katılımcı sırayla üstün kursulları sorayım. Severli birbirimizle olunacak bu doğrularını yoksul olmayın. Bu adam sınırlar üstün sözünden fazla elde konumuzun kaygın sıfatını diyen işlemleri sebepten yaşlıyalıktan sıfatını şu an hem su yaşlı değerli onun için diyenler Yeni neslen faydası da esas takılmışsınız. Sonuçta hem olanı boşuna namayışlarımızda sırayla bir katılışlarına bir şumanı sorumluyuz. Rahmet. İnşallah olur, rahmet. Ama hazır mesela 7. ayının 5. günü hem yer namayış buluyordu. Mesela Gollandiyada buldu, başka yerlerde boğallık için bence sizler mi bunun nimkip ketmezlik doğru düşünseniz de düşünce verip koyun. Çünkü hem devlet namayış boğallık için kelenmezdiğallarını köp çıkışı mümkün. Asiye Medem'e ben söz versem vaktimi bir yerge beri vatıdı. Asiye Medem bu hizmetlerde yani kandak bir plan projesi var. Bunu bir sözlep bergen olsa onun için Risalet Hanım'a ben söz vereyim. Merhamet. Siz ebeğimden şuna sual verdinizken bizim Kazakistan'da çakarak ayarlan oxatsak, birleşsenler dediniz. Elbette ben ebeği tükettim. Biz namayış kılamayınız, ruhsatlarız alamayınız. Bunlar bizden jirak. Şununla karmayı, meyli kanaklıksın şu üzerinin uyu, her kaçan meyli nezir bulsun, meyli toy bulsun, şu aralıklarda bana azal söz berip koydu. Söz berip koyganda ben birinci muşu sözümü sözleymen. Hazır kuvvattan işlerini, burun tabiatda to'g'riliq nurg'un gaplarni qilayotgan quvvatdan ishlarimizni hozir shuni deyman. Biroq da hozir bizning ishlarimiz 2 yil bo'ldi jiddiyashib ketdi. Buni hammasi biladi, tushundi, tuqqanlarning yarmini aşağı bo'layotganini bilyotdi, biroq da ular jim beshi jim yana chiqag'isi kelmaydi. Mana buni yakshanba kuni bir cho'ng to'yda bo'ldim. Cho'ng to'yda bo'lib, endi nurg'un bo'ldi ayollar, xonim qizlar bir 300 bo'ldi. Yaşlarımız mı, çoğlarımız mı oldu?
Yaşadı ben işe sözsüzlüsün dedi. Endi o tamada meni undaq deb aytamaydı. Hadem sözlüsün degan so'zni berdi. So'zlagan men o'zim 5 oyga qisqa qilib o'tayotgan namoyishlarni, qildigan namoyishimizni bizning shu bolamiz 25 yoshga kirgan bola Washingtonda tik turib shu namoyishni o'tkazayotgani Salih Xudoyarniki endi shunchalik o'sha tug'ilib o'sgan bolaning qanchalik vijdonning kuchliligini aşağı ta'sirlab o'tib ketdim. Bizning onamiz 73 yoshga kirgan ayol tik turib hamra bo'lyotdi shu yerda uni bir qurtab o'tib ketdim. Undan chiqarib dunyo Uyg'ur ayollarining birligining vazifasi va qildigan ishimiz va xonimlarning bizni meni bilan birga yaqinda yordam qilishini so'radim. Endi mana habay Irsatning o gapni deyishim mumkin-di. Bizning buni 3 yilda bir bizning qoidamiz bo'yicha nizomnomamizda 3 yilda bir qatim bizning qultimiz bo'lib o'tish kerakdi. Biroq mana 5 yil bo'ldi bizning o'tilmadi. O'tamidik. Xizmatni qilgan bilan her xizmatning o'zining doklati bo'lishi kerak. Qilgan ishimizni deyishimiz kerak, yangi ish ilishimiz kerak. Biz uni qilamidik. Nimishki degan chaqda yana shu gapning beshiga kelsak, bizning yordam qo'l bizga nihoyatda kam bo'ldi. Yordam qilganlar oz bo'ldi. Endi o'zimizning o 4-5 dangi ish bilan bu ishlarni qilish mumkin emas ekan. Shuncha biz uni o'tkazolmadik. Men shu qaysi kuni shuni yana bir qatim ta'kidlab o'tib ketdimkin, o'zinglar bormsanglarmi, o'zinglar qo'qsanglarmi, o'zinglar qilamsanglarmi, meni tepib kichik qo'l yordam qilsanglar, mushu bijilmish biz qurultayni o'tkazib olsak dedim. Ba'zilari shuni xush ko'rdi, ba'zilari xush ko'rmadi. Men uni xafa bo'lmayman. Endi ularning idrik shunchalikmi, aql shunchalikmi bir bilan anglab qolsa, maslahat qilib qolsa, bir ish olib qolam lekin bir yerdan bo'lsa, bir yerdan bir ish olib qolam deb her qachon men her shanba bo'layotgan mo'yinlarda shunda taklif etyapman. Endi shularga Xudoyim insof bersin deyman. Shularning men degan so'zlarim hech kim biri kelsa, bizga yordam qo'lini sunsa, biz mush qurultayimizni, namoyishimizni, mush Fransiyada bo'lgan namoyishni chirat o'tkazib olsak, uni ishga qadim chirat o'tirdi. Mushlarningki yordam bilan, mushlarning boshqaruvi bilan biz shuni Irsat bilan Aybuningki elbette hazır bular çıkışlar burada zor işler vardı. Allah razı olsun qilgan ishlaringlardan qarindoshlarım. Endi uni biz ben de rahmat degan bilan Allah uning sizlarga bergan mukofotdan nihoyat ustun bo'ladi. Biz bu dunyoda emas, u dunyodan bizga mukofotlar kerak bo'ldi. Shuning uchun sizlarga tan salomat tilayman. Sevgi tilayman. G'ayrat tilayman. Shu ishingni olg'a mangaylasin. Uningdagi yana biz shu bir amal qilib dünya Uyg'ur ayollardan so'rayman, qarindoshlardan so'rayman, bizga yordam qilsanglar, qo'llab-quvvatlasanglar, biz shu qurultayimizni bir yil ichib olsak. Ichib olgandan keyin bizning sepimiz texnik ko'paydi. Nima deganda bir yer turgandan keyin haq ancha tushunib ketmaydi, ancha bizni to'nib ketmaydi. Biz qachon bir qurultayni ichib boshlagandan keyin, mundaq kelib bizning xalq buni ichdan ko'zni ochidi. Hamma narsa shu yerdan bog'liq, hamma narsa yana bizningki iqtisodimizga bog'liq bo'lyapti. Bo'ladi, rahmat. Osiyada masalan qarindoshlarimiz yozib o'tibdi, Qozog'istonning boshqa viloyatidagi Uyg'urlar to'g'riliq ozroq to'xtalsa deydi. Buning birozdan keyin so'z bersam, sizga men bir savolni qo'ysam, yana o'tgan qatimliq programmada men dedim, men buni balkim qattiq chiqayotgan so'zim. Qozog'istonda yoki O'rta Osiyo davlatlarida namoyishga ruxsat etish tez va Xitoyningki besimi biroz ig'ir. Ammo bu yerda necha 100 ming Uyg'ur bor. Bu cho'qimla namoyishga ruxsat etish lozimmi? Boshqa xizmat yo'qmi bu yerda? Erkaklar bor. Demak, bu yerda bir vatanparvarsizlik masalasi mavjud. Yoki hasad, mayli ayollarning ichida bo'lsin. Mening deganim nima uchun tamam, O'rta Osiyoda namoyishga ruxsat ololmaysizlar. Bo'ldi, uni kechdik. Uni afu qildik. Chunki qo'limizdan kelmaydigan ishni Alloh afu qiladi. Ammo boshqa ish yo'qmi bu yerda Sharq Turkiston uchun xizmat qildigan? Erkaklarga deymasman men bu so'zni. O bor. Bizniki mana qancha yil bo'ldi biz shu vatanda bo'lgan voqeada vatan kunlarini biz qo'ymay o'tkazamiz. Bizga unda ruxsat qog'oz olsakmi, o'zimizning ostidan bir o'rinlarni topamiz.
Yaqinlashganda e'lon qilamiz, bir-birimiz orqali shuni e'lon qilgandan keyin biz shu yerda yig'ilib, hamma gapimiz shu yerda shishib olamiz. Endi shu orliqlarda bir shikilda men o'zimning qo'rasidimi shuni o'tkazib berdim. O'tkazib berganda albatta bo'ldi bismillah bo'lgan bilan endi o'z yo'lda bizningki xizmat qilayotgan bolalarimiz bor. Berdan qo'lini ko'rsatdi. Endi biz bu yerda hech qanday bir Qozog'istonning siyosatiga, qonunga qarshi ish qilmadik. Biz faqatla men shuni deb aytib ketdimki, biz faqat huquqimizni ilish uchun, erkinligimiz, yerimizni ilish uchun, ana sutimizni ilish uchun harakat qilamiz. Sizlar mana 86-yilgacha mushunda bisimdidinglar. 86-yildan keyin sizlar qancha erkin chiqdinglar. Sizlar shu janglar bilan chiqdinglar. Sizlar shu o'zinglarningki idirginglar bilan, o'zinglarningki millatlarni so'ygan, o'zinglarning yerini so'ygan chiqdinglar deb ularni oldini qo'ydim. Shundan keyin bizning ishimiz hozir bu kunlar o'tkazamiz. Biz bir martadan ularni o'tkazmay qolmadik. O'tkazganda keladi 200 odam, 250 odam, 100 odam, 150 odam keladi. Hammasi kelamaydi. Biz kaç gün to'g'ri kelsa shuni qilamiz. Undan keyin biz o'tkazgan yerlardami biz ketganlikka kichkina besimlar bo'ladi. U bizning bu yerda u bor. Uni yo'qotmaymiz. Bu qahramon chiqsimi, endi bizning turayotgan yerimiz, joyimiz, tirikchiligimiz mushada bo'lgandan keyin bizga u birdan chiqib ketolmaymiz o ishlarga. Shuning uchun endi chiqishimiz. Biroq da hammasi bir Allah'dan korkmayı dep mağamaydı. Hemisining tirikchiligi shundan bo'layotgandan keyin, bolam undaq bo'lamdikin, men bundaq bo'lmaymikin, ishim to'xtab qolamdikin degan gumonlar bilan elimizda o'zimizning bizning xalqninki bo'lib qolsa Uyg'ur xalqining yuragi mujilib ketgan xalq, shundan yurak shu birlikda qo'rqib turamiz. Shuning uchun ashta ishlar qilolmaymiz. Endi quvvatqonlar quvvatdi, yo'shini quvvatimiz. Endi bir-birimiz bilan o tashviqlarni unda ipmengvatimiz. Biroq ko'zi ichilishi yana sel qolmaydi. Men shuni o'zim har qachon bezat o'tirib, o'zim shuni savol beraman. Nima shunda qo'rqimiz, nima shuni qilmaymiz? Nima shu bizmi hammamiz o'xshash nayavatmizmi? O'xshash tirikchilik qilyapmizmi? Nima shuni qo'rqidi bular deb o'ylayman. Endi bilmayman ular qaygacha ishlarni o'tkazadi, o'yda qandoqlar bor. Biroq so'zlasam Naydımdan tınşaydı. Даже oynayotgan bo'lsa-mu, gap qilayotgan bo'lsa-mu, shuncha tınşaydı. Tınşab shu yerda qilib qolib dekin, uyga yetib boraman dekin, har qachon shu uyga og'ash ketinglar deb baqdim. Endi tushundirishim mening ashunchalik qolmu. Ya o'zimizningki tushundiz kelmamdi. Endi men o'ylaymanki, endi bora-bora ularning ko'zini asta-asta ichib olamiz. Endi ichimiz kerak. Endi biz ichib olmasakmi, mushu hozir bo'layotgan kundagi xabarlar qarab bizning shu hozir hammalar bilyapsizlar, Qozog'iston, Qirg'iziston, O'zbekistonda bo'layotgan ishlarni shular qarab bo'lsa-mu, ko'z ichida vaqt keldi deyman xalqimga. İnşallah. Bundan keyin xizmatlar yaxshi bo'lib ketadi deb o'ylayman. Yaxshi bo'lib. İnşallah. İnşallah. Allah razı olsun. Risolat xonim, vaqtimizmi bir yak kelyapti. Sizning so'zingizni anglaylik. Undan keyin Aybu xonimning so'zini anglab, oxirida sizlarning bir ko'ngil so'zinglarni anglagandan keyin programmani oyoqlashtiraman. Bu namoyish to'g'risida bir so'zingiz bormi? Bu qitimliq namoyish. Endi namoyishni hozir shu hammamiz tayyorlik xizmatlarida butun shu Fransiyaning senatorlariga, hukumat rahbarlariga xatlarimizni eltdik. Isbot to'playapmiz. Ben şunu ötüp gideriz. Bunu biz Dünya Uygur Ayollar Birliği mana bir 3-4 ay bu kaldı. Bütün torlarda her bir Uygur bir ispat degen hareket ipmeye vatmış. Ispatlarını tizimletiş, ispatlarını turguzuş. Nişke desenler özenler bilse biz kanunni makul tuş için biz ispatını köplep hükümetlerge, kişilik hukuk teşkilatlarına tapşırışımız gerek. Şunun için hazır biz hayli ispat yığıp aldık. O mehbi buldu. Torladılar, özenler isim familiyasını yazıpla tizimletip koysalar. Onu biz mehbi tuttumuz. Şunun için meşede yana şu bütün dünyadaki bizden Uygur kıyırdaşlarımızga vatanda turumlarda yatkan özenlerinin qo'm kıyırdaşlarına hadisini, anlarının isimlerini şöyle yazıp tizimletişinlerini sizlerden sorayımız. Bu bizden davayımızda en güçlü
bir kuralımız bu hesaplandı. Nişke desanlar özanlar bilse hazır Salih Hudayar inimiz, Bilal inimiz, Rabia anımızın başçılığında ip mevatkan hazırki şu Washington'da buatkan namayış, kanununu makul tuş namayışı. Biz ma şunda şununla biz hemimiz hem devletlerdeki hem Uygurlar şunu güç çıkarışımız gerek. Biz hazır mana şu toplagan ispatımızı şu nimlerge senatorlarga evettik. Yani bunu nimde naq maydanda mesela şu Xitoyning konsulxonasining oldida keyin hukumat binosida yan topshirimiz qo'limizga bor isbotni. Shuning uchun mening demoqchi bo'lganim qarindoshlarimiz shu bizning to'r betlarda shu nimda Facebookda bizning betlarimiz bor. Nima web saytlarimiz bor. Şöyle kirsangiz topa olasizlar. Har bir Uyg'ur bir isbot degan harakatimiz. Biz shunda biz uni qo'laylik qilib nim qildik. Ism familiyasini yezib, qayerda qancha yilga ya izdiraksiz mod degan shu so'roqlarga javobni beriblar, to'shtirib atsanglar. Qarindoshlar sizlardan iltimosim. Yani sizin o torbetning adresini deb bering. Dünya Uyg'ur ayollar birligi deb nim bor. Adresni endi Google'ga shunda deb yozsa bo'lamdi, Dünya Uyg'ur ayollar birligi deb yozsa bo'lamdi. Dünya Uyg'ur ayollar bir Facebook'ta kirsa, tapqin bo'ldi. Mening mush nimamga kirsa, hem grupimiz bor bizning Dünya Uyg'ur ayollar birligi, World Uyghur Women's Union deb nimsimiz grupimiz bor. U yerda mening nimamda, shaxsiy nimamda, Facebook betimda her daim chiqib turib, WhatsApp'larga taqib turmiz, ham xonimlar taqib turdi. Agarda nim qilsa, men yana chiqib qo'yay uni hozir. Shuning bilan mush Facebook'larda tapqin bo'ldi. Bo'ldi, rahmat. Allah razı olsun. Aybu xonim, sizningki yana o'zingizning ko'ngildagi oxirgi so'zingizni olaman, ammo muhim gapingiz bo'lsa, o'sha oxirgi qitim so'zlashingiz bo'ladi. Sizning gapingizni anglab boqay. Ayollar xizmati, bundan keyingi ayollar xizmati to'g'risida. Şu endi bizniki Fransuzcha ayollarma uyg'unib ko'p ovqatlarni boshladik. Inshaalloh uni yemisini ko'rgandan keyin uni aytmasa hozir aldın ala etishning hojati yo'q deb o'ylayman. Ko'p ko'rinyapti asta-asta. Shunga meni hozir deydigan faqat shu namoyish to'g'risida gap qilib kelyapti. Hamma namoyish kelmiz degan qarindoshlarga kelinglar demoqchiman. Biz qarshi olamiz. Bizdan Parij kutib turdi. Bizniki shu xalqimizning, vatanimizning davosini anlatadigan o'z ulushinglarni qo'shinglar. Fakat onundan başka gapim yo'q. Rahmat. Rahmat, sizga ko'p rahmat. Erlarni ikramga ekilishdimi bek jafo tortimiz, ammo sizlar ayol bo'lsanglarmi ikramimizga kelib, o'zingizlarning ko'ngil so'zlarini qilib, xizmatinglarni erlarning oldida bo'lsin, yuraklik o'tirib qo'yganinglarning o'zi inshaalloh bundan keyingi xizmatlarda cho'qim bir g'albining natijaning bo'ldiganligini ko'rsatib berdi inshaalloh. Sizga ko'p rahmat aytaman. Asiya adamninki oxirgi so'zlarini olay. Qandaq bir ko'ngil so'zlar bor Qozog'istondagi ayollar bo'lsin, O'rta Osiyodagi ayollar bo'lsin, dunyodagi ayollar bo'lsin. Nima umidingiz bor? Buni bir o'tirib qo'ysangiz. Mening ümidim shu butun dunyodagi ayollar birlashsak, birlashib ishlasak, bir-birimizni tushunsak, xato bo'lsa tuzatsak, durust bo'lsa undan bo'ldi desak, endi bir-birimizni hozirgi kunlarda qo'llab-quvvatlamasak, bizningki do'stimiz jiq dushmanimiz paydo bo'lib ketadi. Shuning uchun xato yerlarimiz bo'lsa kichkina jo'ndab bir-birimizni tushunsak deyman. Birligimiz kerak bizga. Onlarning xonim qizlarning birligi kerak. Shu o'tadigan namoyishlarimiz, shu oldimiz qo'ygan planlarimiz Allah nisib qilsa shuni o'tkazib olsa, mush yilda Xudoyim bursa, umidim mening shu. Rahmat. Aybu xonimning mushugimi chiroyli ekan, mening mushugim bor inshaalloh. Ishkiranda ko'rganligimizdan xush bo'ldim men. Husayn ismim, sizga cho'ng tashakkur bildiraman. Albatta o'zingiz baytanga deb o'tib ketdingiz. Ayollarni biz keyinroq qo'yib o'zimiz mashaq bo'lganda. Endi shu qandaqlik qilsin
dini tarafdan bizningki xuraflarimiz kelgan ikiyotdi. Şundan yengib, şu o'zingizga hadringizni yig'ib, bizni ekranga chiqqaningizga Allah razı olsun. İşlerimiz ünlük bo'laversin. Mush ayollarning so'zini chiqarib chiqarsangiz, balkim bizning sepimiz chiqarib ko'paydi deb o'ylayman. Sizga tan salomatlik, oilali xotirjamlik, ishlaringiz ünlük bo'laversin. Oldingizga qilib menavering. Sizning tehi yoshkansiz, mening bolarimdek ishkansiz. Sizning tehi to'g'ri bilinadigan vaqtlaringiz menimcha bo'lsa, har qachon Allah siz bilan yor bo'lsin. Rahmat, Allah razı olsun. Yani ayollar meselesinde ben dinni okuvatkalı 20 yıl oldu. Ayollarning dindeki hizmetini, milletdeki hizmetini obdan o'qigan men. Onun için bu ishkironga chiqyapman. Ayollarni uyga qamab qo'yib, ilmdan, jamiyatdan, xo'shlikdan, rohatdan, ta'tildan, her narsadan mahrum qilib, uningdan keyin ayollarimiz andaq mandaq deb ularni nadonlik bilan ayıplashimiz biz erkaklarga bu qat'iy yarashmaydi. Ayollarmi jamiyatning yerimi? Ayollarni Alloh shu jannat degan bir dunyoning bog'chisida yaratgan, erkaklar uchun bir muhim juft qilib bergan. Biz uni oqisabga tashlaversak ham cho'ng masala shu yerdan chiqadi. Uning uchun bundan keyin xizmatlarda shaxsan olimlar, din o'qiganlar ayollarning o'rnini tadqiq qilish lozim, bilishi lozim. Ayollarni xizmatini saniga chiqish lozim deb o'ylayman. Bu mening dinim, men o'qigan narsa bu. Boshqalar qanday qildi u ayrim bir masala. Risolat xonimningki oxirdagi so'zlarini olaman. Yana bir Uyg'ur ayollar birligining rais bo'lish suhbatingiz bilan sizga nurg'un vazifa tushdi. Dunyodagi ayollarga nima deysiz, Uyg'ur ayollarga? Bütün dünyadaki Allah'a, hanım, hepsinilaga bizning Dünya Uyg'ur ayollar birligiga a'zo bo'linglar deb chaqirman. Biz hammamiz birlashsak, biz cho'qim o'zimizning nishonimizga yetamiz. Bu tashkilot, bu bir shaxsiy mening ya boshqa birsning tashkilot emas. Bu bizning Uyg'ur xalqining, Uyg'ur onalarining tashkiloti. Shuning uchun hammamiz birlashib, shu Uyg'ur davosida boshqa tashkilotlar bilan hamkorlashib, shu hozirgi vaziyatda uqilishimiz kerak. Uyg'onishimiz kerak. Uyg'oninglar qarindoshlar. Uyg'oninglar. Taqdir qismat deb o'tirishni qo'yinglar. O'rninglardan dastada turinglar. Biz harakat qilsak, ishimiz bo'ldi. Biz harakat qilsak, maqsadimizga yetamiz, nishonimizga yetamiz. Endi namoyish to'g'riliq desam, namoyishga bardiganlar, shu bo'libmi, shu Yevropadan kelgan xonimlar, tizimlatinglar, Rizvangul xonim nimdan Fransiyadan tizimlayotdi. Ya bo'lmasa bizning o'zimizning ayrim xonimlar kirib tizimlatinglar. Mana aybu o'tdi. Fransiyada bizning Uyg'ur qarindoshlarimiz ham qarshi oldi. Qo'llaridan kelgancha yordam beramiz dedi. Ya endi ansirmanglar, bir amallarni topamiz, qayeriyatimiz deb ansirmanglar. Hammalar ko'plab kelinglar. Bu birinchi qitimliq bizning Uyg'ur xonimlarining namoyishi. Shuning uchun hammalar qo'llab-quvvatlab beringlar xonimlar. Sizga Hüseyin efendim, muxbir efendim, cho'ng rahmatimizni aytamiz. Mushtaq onlarni, ayollarni shunchalik bir hurmatlab, shunchalik bizga bugun mush naq maydonda fursat berganingiz uchun bizning Dünya Uyg'ur ayollar birligini mush anglitishimiz bizga bek zarur, bek muhim. Nishga desangiz bizning tashkilotni to'lisi ko'zga olmaydi delamayman. Biroq zadla mush qo'llashni undan keyin bilgisi kelmayotganlar nurg'un. Shuning uchun men o'ylayman, onlarni uyg'otish bu bek muhim. Bizning mush Uyg'ur davosini qatgan butun ziyolilarimiz bo'lsin, liderlarimiz bo'lsin, bizning burundan kelayotgan inqilobchilarimiz bo'lsin, onlarga ko'ngil bo'linglar. Bizni qo'llab-quvvatlanglar. Albatta. Allah razı olsun. Rahmat. Men bu yerda bir og'iz gapni qistirib qo'ysam, sizlarni qo'llash ustidan bundan keyin mayli yangi qurilgan tashkilot bo'lsin, mayli ko'ni tashkilotlar bo'lsin, biz onun ko'niligiga, burungi rahbarlik qatlamiga shaxsan xalqimizning ko'zi ichilyotdi. Uningga qarasak bo'lmaydi. Biz bundan keyin kim nima xizmat qilyotdi shuni qaraymiz.
asta teşkilatlar süzülüdü. Yeni teşkilatların kuruluşuna karşı çıkış mümkün emas. Çünkü yeni teşkilatlar kuruluş gerek, konu teşkilatlar ıslah bulaş gerek. İş kılanmaydıgan teşkilatlar sürülüp yok bulaş lazım. Veya ki yok kılışımız lazım. O kuruk at kaba ama hizmet kılanmaydıgan teşkilatlarını. Onun için kollaştı mesele yok. İnşallah bundan keyin kollayımız deymi ama kim qaysi teşkilat yaxshi xizmat qilsa o qo'llanadi, uning a'zolari ko'paydi, o maydonga chiqadi, o yaxshi xizmat qila oladi. Bundan keyin mayli 30 yil, 50 yil, 100 yillik teşkilat bo'lib ketsin, xizmat qilmaydi ekan, o teşkilat nimadan chiqib qoladi. Bozor chaqqandan kim yaxshi xizmat qilsa, xalq shuning keyindan mangadi. Qaysi rahbar yaxshi xizmat qilsa, xalq shuning keyindan mangadi. Bu sizlarning iqtidoringlarga va sizlarning aktiv xizmatinglarga bog'liq deb o'ylayman. İnşallah studiyamiz her zaman xizmat qiladigan tashkilotlarning keyinida, yenida qo'llaydi inshaalloh. Oxirida uchinglarning alohida bir qetib qo'ydigan bir so'zinglar bo'lib qolsa qetib qo'ysanglar bo'ladi, bo'lmasa ekronni taqsam bo'ladi. Fransa'da uçurşayla hemimiz Paris şehrinde. İnşallah. Allah buyursa. İnşallah. Rahmat emsa, aziz qarindoshlar, ko'rurmanlar, sizlarga ko'p rahmat. Yuqorida Dünya Uyghur Ayollar Birliği'ninki reisi Risalat Hanım, muavir reisi Rabia Hanım ve Fransa'daki Uyghur Teşkilatı'nınki muavir reisi Aybu Hanım, Dünya Uyghur Ayollar Birliği'ninki Orta Asya vekili Asiyem Turdiva edimiz bilen söhbet kıldık. Söhbetimiz nayet güzel davamlaştı. Yani bizden söhbetimiz hazırki normal televiziyalardaki ilmi söhbetler bilen hiç qanday farkı yok şekilde davam kıldı inşallah. Nayet söyündüm. Sizler köp rahmet. İnşallah kelip zamanlar diyen ikramga keledi bu hanımlarımız. Çünkü yola hem de çıktık. İnşallah bundan keyin tekini ikrarlarga kelip ne hizmetlerini birlikte beraberlikte kılımız. Hem onların Allah'a tapşırdık. İnşallah keler qatımlıq programımızı görüşkice aman bulunlar. Allah'a emanet. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah razı olsun. Esselamu aleyküm.